Assalomu alaykum dunyoning har qaysi joylarida yashayotgan muhtaram vatandoshlar. Hammanglarga Allohning salomi, rahmati bo'lg'ay. Muhtaram qarindoshlar, bugun diqqatingizga Qur'ondan nazar programmamizning 56 soni Alloh, Qur'on va Rasul haqidagi hukmlarda bir izohat beramiz. Ekranimizda Qur'ondan nazar programmamizning doimliq taqdim qiluvchisi ustoz Kerimzoid afandim bor. Assalomu alaykum ustoz, xush keldi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yaxshi, Allohga shukr. Abdulaziz birodar biroz yo'lda ekan, kechikadigan bo'lib qoldi. Saqlab vaqtga ulgurmadi. Shu ko'rilman do'stlarning vaqtini isrof qilmaslik uchun boshlag'ach turdi. Va anandan keyin kelsa, yana keyin chekinib turadi. Bo'ldi. Xo'sh, e'londa berilgandek, kunimizga qadar Qur'ondan nazar programmamizninki shu aloqador mazmunga münasebetlik bayonlarda bu haqda nurg'un hukm, ya'ni nurg'un qitim tushuncha izohatlar berildi. Ammo izdenish ro'yi kamchil, qo'liga apamigicha nadi deb hech narsa topolmaydigan o'rin ko'nib qolgan do'stlarga bu 3 atalg'u haqida qayta bir to'planma, jug'lanma bir izohat berishning zaruriyati tug'ilib, bugun program qilib o'tirdik. İnşallah Qur'onda nazar programımızda hozirga qadar hamma hukm tushunchalarga ayni zamonlarda biz o'rganib kelgan an'anaviy tushunchalarga butunlay o'xshamaydigan shakldagi bir izohatlar bilan yoritilib kelyotdi. Bugungi darsda inshaalloh bizning zehnimizda, aqidamizda, mingimizda yangi bir bet ichilg'usi deb o'ylayman. Marhamat. Assalomu alaykum dunyoning har qaysi joylarida hurmatli qarindoshlar, hammalarning shu vaqt xayrli bo'lsin. Yana qarindoshimiz Ahmadjon degandek bu masala ustida ayrim holda to'xtalgandik. Allohga iymon borasida Alloh to'g'riliq to'xtaldik, Qur'on to'g'riliqmi, Rasul nabiy to'g'riliq alohida to'xtaldik. Ammo bir qism qarindoshlarimiz bu yerda bular Qur'on bilan nemaning o'zini, Rasulning o'zini ayiribdi va Alloh bilan Rasulni ayiribdi deganga o'xshash shunday fitna fasod gaplarni qilgan bo'lg'achqa bu uchini o'rtaq bir yerga kelib turib, kim ayiribdi zodi? Ayirayotgan bizmikanmiz yoki boshqalarmiki? Buning o'zini biraqur izohlashga to'g'ri keldi. Shuning uchun o'sha haqda biroz to'xtalib o'tishni muvofiq ko'rdik. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Endi Alloh haqida bir tushuncha berishga to'g'ri kelsa, Alloh taoloning qanday bir zot ekanligi haqida tushuncha berishga kelsa, biz shu Alloh iymon borasida to'xtalgan o'xshash. Misol, birinchi sura Fotihaning 5-ida Estaizu billah. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin degan mushu 7 oyat. Mushuningga asosan misol Alloh qanday bir zot degan masalani mushuning qarta nima qilsak o'zi tushunsak bo'ladi. Yana mahluqotlarga mehribon, shafqatli bo'lgan, butun koinotning o'zini tadrijiy borliqqa keltirgan Rabbil alamin deganni butun koinotni tadrijiy borliqqa keltirgan. Yana bo'l degan hamon gommati bomba portlagandek u narsa o'tirib chiqqan emas. Hamma narsa asta-asta borliqqa kelganligini bildirgan bir oyat bu Rabbil alamin. O kainatni yaratib bo'lgandan keyin uning ichidagi mahluqotlarga nihoyat mehribonlik bilan, shafqatlik bilan o'zi muomala qilgan, qiyomatniki, ya'ni qiyomatda o'zi hisobniki egisi bo'lgan, qiyomat kunida hech qanday bir inson yoki bir maxluq yana birisini hisob ololmaydigan, unga shafaat qilolmaydigan shunday bir kunda butun o'zi haq huquq Alloh taologa xos bo'lgan, adolat butunlay Allohning qo'lida bo'lgan shunday bir zamonning o'zida shu zamonniki egisi bo'lgan zot, ya'ni o'zi biz Alloh deb tunayotgan, biz ibodat qilayotgan, oshiniki o'zi so'zi Qur'on,
deb ishinayotgan zot shu endi. Biz Allah'ın tonuş gelse, benim hoşunda tonuşsak boludu. Yani biri Sure Bekara'nın 255. ayeti mi? Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la ta'khuzuhu sinatun ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Degan muş ayetning o'zidimi buluş, yani mevcut buluş, yani öz bar buluş o'zini bo'lgan. Hech qanday bir narsaga ehtiyoj bo'lmagan, hech qanday bir narsa Alloh taolaning bar bo'lishiga ta'sir ko'rsatgan emas, o'zi bar bo'lgan, hayotlik o'zidan bo'lgan. Ya'ni hayotlikni boshqa bir narsa uningga bergan emas. Yani hayotlik o'zidan bo'lgan, la ta'khuzuhu sinatun va la nawm. Hech bir zaman mugdab qolmaydigan, uxlab qolmaydigan, mushundaq bir zot. Biz o'zi e'tiqod qilayotgan Alloh, ya'ni butun koinotni yaratgan Alloh mushundaq bir zot deb Alloh taolo Qur'oni Karimda o'zini bizga tunishtiradi. Lahu ma fis semawati va ma fil ard, man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni ya'lam ma bayna aydihim va ma khalfahum. Degan bu oyatning hammasida bu yana Alloh taolo butun koinotning o'zining mulki ekanligi. Men bu haqda bir maqolam yozgandim. Bizniki şu Qur'onda o'zi abd degan bir kelimaning o'ziga qul deb tarjim qildigan, ibodat qildi, ya'ni o'zini qulchilik qildi deb tarjim qilib, shunday qilgan bir odat bo'lgan. Shuning qarshi bu Qur'onda bunday bir narsa yo'q degan nimada. Nimishqa degan vaqtida bütün kainatni Alloh taolo yaratdi. Ay olsun, kun olsun, yer shari olsun, uning ichidagi narsalar olsun. Bunu Allah Teala nima deydi desa, uning egisi men. Yani mening mulkim o, men o narsalarning egisi, yaratgan egisi men deyapti-da. Biz yani insonlar degan vaqtda insonlar shu Alloh Teala yaratgan, yani o'sha yer sharidagi yaratgan jonliq turiniki faqat birsi. Yani milyon turlik narsalar bor. Mesela qurt qo'ng'izdan tortib, shu o'zi uchar qushlar, pasha, chivingichilik hammani hisoblagan chog'da, masalan, suvning ichidagi, havodagi, quruqlikdagi mushundaq o'zi jonliqlarni hisoblagan vaqtda million turlik jonliqlar bor. Shu jonliq turiniki faqat birsi, bir turi bizdan insonlar. Buni aytgan vaqtida yani bu yerda nima deydi Alloh taolo desa, shu men yaratgan narsaning hammasiniki egisi men, mening mulkim bu narsa. Deydi-da. Demek bu yer nimani bilib oldik ekanmiz degan vaqtda bütün koinotniki egisi bo'lgan zot biz atayotgan, biz iymon keltirgan, biz uniki o'z deganlariga itoat qilish lozim bo'lgan zot kimki degan vaqtda bütün koinotning egisi, uni o'zi hech birsiniki yordamiga ehtiyoj bo'lmasdan o'z yaratgan zot Alloh ekanligini tushuntiradi bu yerda. Yana o'zim o Sure Ali İmron'daki 2-3 ayet, 2 ayetin 6 ayetigachilik araliqdimi Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum nazzala aleykel kitabe bil haqqi musaddiqan lima beyne yedeyhi ve enzelet tevrate vel incil min qablu huden linnasi ve enzelel furqan degan bu oyatning mazmuniga asosan yana hayotlik ve bar buluş o'zidan bo'lgan. Yani başka hech qanday bir narsaga ehtiyoj bo'lmagan. O bar buluşda ve hayotlikda hech qanday bir narsaga menga hayotlik berdi o'zi ehtiyoj bo'lmagan ve bir narsani hayotligini saqlash uchun menga o'zi bir tomoq ver deb uning ehtiyoji bo'lmagan mushundaq bir zotning o'zini nima deydi desa, shu zotning o'zi Alloh, yani bütün koinotni yaratgan Alloh mana shu deydi-da. Endi bu yerda ikkinchi masalaga kelsak, yani birinchi masala yani yuqorida bayon qilgandek Alloh qanday bir zotga degan vaqtda biz o'zi uni shunday tushunishimiz kerak ekanki, Qur'oni Karimga asosan bütün koinotni yaratgan zot Alloh ekanligini. Yani o'zi bu yerda nurg'un odamlar bor, kallasiga savol keladigan. Mesela Allah Teala o vaqtda birmi ya bir qanchami degan mundaq bir savolni kallasiga keltirdi. Mesela biz o'qigan vaqtda o narsalar kallamizga kelatdi. Shuni ham Alloh Teala Qur'oni Karimda "Law kana fihima alihatun illallohu lafasadatta" degan oyat bilan
javob beriklik. Bu nima degan vaqtida agar koinotni yaratgan zot, ya'ni Alloh bir qancha bo'lgan bo'lsa, u Xudoning orasida jadal chiqib, butun koinot vayron bo'lib ketgan bo'ladi. Ya'ni u yerda huquq talashadigan gap hozir dunyoda bo'lyapti bunday ishlar. Masalan, bir qancha odam yoki siyosat ustida bir qancha odam bo'lgan vaqtda bir-birisiga hujum qiladigan gap, ashunga o'xshash o'zi, ya'ni o'z egdorchilikning o'zini, mulkdan iborat egdorchilikni talashadigan gap. Mana mushundaq shart ostida ular o'zi bir-birisi bilan jadallashib, butun koinotning o'zini vayron qilib o'tgan bo'ladi. Butun koinotniki vayron bo'lmay, şu birinchi qatim tuzab qo'ygan intizom, şu qonuniyat, şu sistema ichida mengayotganligining o'zidan biz nimani bilib olar ekanmiz desa, Alloh taolaniki birligini bilib olar ekanmiz. Ya'ni butun koinot bir asar. Mana shu vaqtida xuddi masalan Hayitga jamiyasining o'zini misolga olsak, Hayitga jamiyasi bir asar. Hem de o eser qarab mutlaka o adamın özünü biz kömüdük o sağa adamını kaçan özü etka camisini saldı onu tarixini biraz bilgen bolsak mı 4-500 yıl bo'lgan undaq bir tarixi bolsa mı lekin onu ki kim sağallığı qandaq şekildeki çırayı qandaq onun özünü biz hazırki vaqtda biz bilmeymiz. Lekin aş etka camisini qarab lekin bunu mutlaka muşundaq sağan bir ustuba deganning o'zini jazmlashtirib olaymiz endi. Xuddi shunga o'xshash butun koinotniki tug'anliq qarab, o koinotni ashunda bog'lig'ini bilishimizni Alloh taolo bizga aqlni ishlatib, shuning o'zini bilishing lozim deydi va o koinotniki davomli bir sistema ichida ketayotganligi. Uni hech qanday o'zi uni talash tortish qilib orliqda o kainatdaki sistemasını bozup, egdorchilikning o'zini talashayotgan birisining bo'lmaganligidan Alloh taolaning birliginin o'zini bilib olishni Alloh taolo Qur'oni Karimda o'zi bayon qildi. Buni falsafiy jihatdan o'zi so'zlaydigan bo'lsak, yomon jiq nim keldi, ammo buni tushunadigan odamlar o'ziniki falsafasini sevib turib, ashundaq o'zi bir tushuncha hosil qismi bu nihoyat chunqur bir falsafiylik bir nima hamda oyatlardi. Nasihatga vaqtida shuning uchun Allohniki borligiga va bor bo'lgan shu Allohnikicha yana birligiga ishonish. Bu yerdagi masala yani Alloh qanday bir zot degan vaqtda mana shundaq o'zi javob berish Qur'oni Karimda bizga Alloh taolo o'ziga ishonish sohasida mana shuning o'zini bayon qiladi. Bu birlik deganning o'zidan Alloh taolo nima cheklayotadi desa, shirk keltirishni cheklaydi. Ya'ni insonlar Allah'ın başka narsalarni Allah'ın o'rniga chiqib, hozir ma tövende o narsalar o'mi keladi. Masalan, payg'ambarlarni, shayxlarni, avliyo degan insonlarning o'zini, ashunga o'xshash nurg'un narsalar bor hamda hattoki qabristonlik mazolini misol ashunga o'xshash nurg'unlagan narsalar bor. Mushundaq narsalarni ilahlashtirish orqali Alloh taolaning yeniga tizib, bundaq shirk keltirishni Alloh taolo to'sib, Alloh bu yerda nima deydi desa, men faqatli bir o'zi mendan boshqasiga, ya'ni agar ishonish, ya'ni Allohga ishonma deyish kelib qolsa, mendan boshqasiga ishonish, u butunlay uni o'zini ilohlik o'rniga chiqish, u butunlay xato. Ya'ni shirk mening yenimga, ya'ni boshqa birisining o'zini shirk qilish tamoman xato degan gap Alloh taolo buni bizga bayon qilyapti. Endi Alloh taolaning birligi degan vaqtda Allohniki o'zi birligining isboti, Allohniki birlikni inkor qilgan. Ya'ni bu koinotning o'zi bir tabiiy o'zi qonuniyati bor, tabiatning qonuni degan bir narsa bor. Ash qonun orqali dunyoga kelgan. Deydigan bundaq o'zi nima bor endi. Bu Marks shu Darwinchilarniki yoki bo'lmaydi shu kommunistlarniki bir xil o'zi tushunchasi bor bu haqda. Bo'libmi Xitoy kommunistlarniki jiq bundaq tushunchalar bor. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima degan vaqtda o'zligidan bir insonning qo'lini faqat kelmaydigan, shundaq murakkab, shundaq ustulik bilan o'zi qurgan bir qonuniyat bor. U qonuniyat orqali u narsalar asta-asta vujudga keliklik. Demakki,
Dünyada şunchalik aqlliq insonlarni qurolmaydigan shunday bir qonuniyatniki bor bo'lishi, u qonuniyatni shu holatda qurgan bir zotniki borlig'ini isbotlaydigan gap. U qonuniyat orqali shu sistema orqali vujudga kelgan narsalar u sistemani vujudga keltirgan zotniki borlig'iga va u sistema davomli o'zgarmay bir qalbda ketayotganligi u zotniki birligiga dalolat qiladi degan gap. Ya'ni Alloh taolo bu yerda ikki narsani bizga bayon qilish orqali borlig'ini va birligidan iborat bu ikki narsani bayon qilish orqali ikki narsaga raddiya berishlik. Xudo yo'q deganlikka raddiya berishlik va Xudo bo'lsa o bir emas bir qancha degan yoki bo'lmaydi bir degan bo'lsa-mu ay bilib bilmay o Xudoniki atrofiga sheriklarning o'zini qo'shib olishning o'zini Alloh taolo bu yerda raddiya beryapti yani. Yani iman degan vaqtning o'zida biz Alloh taologa iymon keltirgan vaqtda davomli Qur'oni Karimda deydi, mushrik deb o'zi sherik keltiruvchilarni shunday bayon qildi Qur'oni Karimda. Sherikning to'sidi biri, yana birisi Alloh taoloniki barligiga inkor qilgan insonlarning to'sidi. Mush ikki narsani saqlangan vaqtda insonlar Alloh taologa to'g'ri iymon keltirgan, to'g'ri ishongan bo'ldi degan gap. Yani o'zi Qur'oni Karimda Fa'lam ennehu la ilahe illallah degan oyat var. Sen Allah'niki bar ve birligini bilişin lazım degan oyat. Bu ayet bizga nemini bildirdi degan vaqtda Qur'oni Karimdagi mushunga o'xshab ketadigan Allohning barlig'ini va birligini ifodalaydigan va nurg'unlagan o'z moddiy dalillarning o'zini bizning oldimizga keltirish orqali o'ziniki, ya'ni bar birligini o'zini isbotlaydigan mushunday oyatlarni ko'rib chiqish orqali Allohga ishonishning o'zini Alloh taolo bizga nima qiladi desa, mushuni bilish, o'qib bilish orqali ishon deydi. Ya'ni o'zi bilmay turib lekin 5-6 yosh kirgan vaqtda ota-onamizning o'zi la ilaha illalloh deb qo'ysa desa, o'zi la ilaha illalloh deb shuni aytishib deb lekin musulmon bo'lishning o'zini Alloh taolo musulmondachilik yoki musulmon bo'lganlik deb, ya'ni iymon etganlik, Allohga ishonganlik deb qaramaydi. Bu yerda ishonish nimaga asoslanadi degan vaqtda ilmga asoslanadi. O narsani o'zini o'qib uni bilish. Ya'ni bu yerda Qur'oni Karimda asosan o'qishning oxirisida bilishni asos qiladi. O'qigan odamni jiq. Hozir shu dinda o'qigan odamni, masalan, men o'zim dinda o'qigan odam bo'lganligi uchun dinda o'qigan odamlarga qarab tegish qilib qolaman. Dinda o'qigan odam noyati jiq. Ammo oldiga kelgan kitobni o'qiydi, xuddi alqi unalga o'xshash shu kitobni yodlab lekin uning ichidagi narsa to'g'rimi, xatomi, amaliyotga uyg'un kelamdi, kelmamdi, mantiqqa, ilmga uyg'unmi, uyg'un emasmi, amaliyotga uyg'un kelamdi, kelmamdi. Buning hech chatig'i yo'q. Holatda shu narsaning o'zini yodlab lekin sirq chiqqan vaqt bir odam so'rasa, shuning ichidagi bir narsani deb berdi, yoki bo'lmaydi, uni bo'lmasa, u bizning dinimizda bu narsa yo'q deb javob berdi. Masalan, men İstanbul'a bakan vaqtida 2015'te. Ma'rif jamiyatiniki bir derneği var aşağıda her şembe günüsü Şam'dan keyin xutbachi oraliqda shu yerda bir nasihat tabliğ ahkam bo'lgan bir nima qoidasi bor ekan. Shu yerning o'zi degan vaqtida men hayron qolgandim. Bank to'g'riliq so'ragan vaqtida bizda nimamiz bank to'g'riliq kitobimizda banka degan narsa yo'q deb lekin javob berganlik shu yerda meniki aytibak ichimni siqqandi. Nima uchun degan vaqtda u payg'ambar alayhissalom zamonida banka bo'lmasa-mu ilm berim bor, omonat qo'yish bor. Misol Qur'oni Karimda ilm berish haqida oyat bor. Uningdagi o'zi omonat qo'yish haqida oyat bor. Misol shunday oyatlarning o'zini biya akilishi orqali bu banka masalasini hal qilish tamamen mumkin. Mesela bizniki banka haqqida to'xtalgan nemamiz bor, programmamiz bor maxsus. Agar banka haqida tushuncha hosil qilsam bo'ldi degan odamlar bo'lsa, bizning shu programmamizning ichida maxsus banka pul muomala haqidagi masalalarni nimqon o'z bayon qilgan videolarimiz bor. Hammasi shu Qur'oni Karimdagi oyatga tayangan asosda so'zlangan. Demek bu yerdeki narsa nima degan vaqtida bir narsani o'qish u bir vosita. O'qish deganning o'zi bir vosita. Tilning o'zimi bir vosita. Tilni bilish, ya'ni bir odam arab tilini bilish yo ingliz tilini bilish,
o adamdaki alaydı bilimli bo'lib ketganligidan derak bergan narsa emas. U til faqatla bilimni ifodalash uchun ishlatiladigan bir narsa xolos. Bir adam Uyg'ur tilini bilgan bo'lsa, bir Uyg'urning o'zi Uyg'urcha bilib, shundaq jiq narsani o'qib, shundaq bilimli bo'lgan bo'lsa, u inglizcha yoki arabcha bilmaganligi u odamniki bilimsiz ekanligini isbotlagan isbot emas. Faqat bir tilni bilmadi xolos. Agar u tilni bilsa, shu til orqali uniki o o'ziniki qo'shig'idagi bilimning o'zini insonlarga tushuntirib ifodalab bera oladigan gap. Ya'ni bilim ayrim narsa, u til ayrim narsa. Bir odam Misrga berib yoki Saudiya Arabistonga berib, yo Turkiya turkchani o'rganib qo'yib yoki Angliyada inglizchani o'rganib qo'ygandan keyinla o'zini alomat olim, men alomat o'zi bilib ketdim, bilimli bo'lib ketdim deyish tamoman o'zi xato bir narsa. Shuning uchun bu yerdagi bizniki nurg'un odamlarimiz bor, arabchani nihoyat yaxshi bildi. Hozir u biz mayda so'zlayapmiz, bizdan natijasi yaxshi bildigan arabchani. Ashada shu 10 yillab, 20 yillab turgan qarindoshlarimiz bor. Arabchani nihoyat yaxshi bildi. Hem u arabchani bilganligining o'zila u tamoman o'zi dinga doir narsaning hammasini tamoman bilib ketganlikdan derak bermaydi. Dinni tamoman bilib ketish uchun o adam Qur'oni Karimni qayta tadqiq qilish kerak. O'qib qo'yish emas, tadqiq qilib, uningdagi bilimni nimaga uning ichidagi narsa, bu nimani ifodalaydi, buni tadqiq qilish kerak. Tadqiq qilgan vaqtda o adam andagi uning ichidagi bilimga ega bo'la oladigan gap. Bir odam bir narsani so'rasa, bu yerni uzib ep, lekin andagi uning javob berish bu bilimlik qo'saq bilim bor odamniki deydigan narsa emas. Aş sahadagi bütün o'zi oyatlarni bir yerga kelib, uningdan umumiy bir xulosa chiqargan holatda ilmga, mantiqqa, amaliyotga uyg'un keladigan holatda bir narsani ifodalay olsa, u odam u vaqtda bilim ahli bo'la oladi. Bo'lmasa u fantaziya o'sh bir narsa so'zlab qo'yish bilan hech qanday u odamni bilim ahli degan olmaydi. Misol. Endi mana shu arab tilini tilga qo'llab, ba'zan mana shu qarindoshlarla inkoslardan tortishib qoldik. Arab tilini tercümanlıkını bilgen insanlar her qancha usta olib ketsa Ebu Cehil'nin aldığı o'tolmaydi. Elbette. Ama şu Ebu Cehil Müslüman bo'lolmadi ayni. Mushundan ko'rinishi bo'ldiki, tilni bilganlik o dinni bilganlik emas ekan u. Elbette. Chunki hozir 200 million atrofida arablar bor dunyoda. Undan ortiqmiki, men aniq buni sonini bilmagandan balki 300 million atrofida bo'lishi mumkin. Onun içinde ne sarang Araplar var, Arapçını sudek sözleydiğen, aşılarının hemimiz Arapçını bilirdi. Bizdek neticesi, bizdeki moş qarindoshlarımızda mı neticesi yaxşı bildi. Ve lekin, onun özünü Arapçını bilişi bilen bütün dinini bildiği degil olmaydı. Çünkü dinini biliş, o dinin içi kirip, onu qayta tadqiq qilib, misal, qilgandan andikin dinini bilalaydigan gap. Tadqiq qilish kerak bunun içinde. Yani Kur'an'daki biz davamlı deb kelyapmiz, shu bizni tillayotgan qarindoshlarimizni nihoyatda shuni jiq deyapmiz. Bir masalani tushunish kelsa, shu masala kelgan bir tal oyatni emas, shu masala doirasidagi butun oyatni yig'ib akilib, u yerda bir umumiy bir xulosaga ega bo'lish lozim. Shu vaqtda u odam andakin o Qur'oni Karimning ichidagi umumiy bir maqsadga yeta olgan bo'ladi. Bo'lmasa hech bir zaman u odam o'zi maqsadga yana bilimiga yeta olmagan bo'ldi. Chunki o kichkina bir yana üzüp olgandakinlar o biraz o'zi yana bir yer borgandakin uningga o'xshamaydigan yana bir yerda bir oyat chiqdi. Shuning gapni ochmoq qilishga to'g'ri keladigan gap. Shuning uchun biz Qur'oni Karimni alhamdulillah boshlab va nasqchi orliqda bir tuzsizlik qalbimizda hosil bo'lish lozim. O tuzsizlik hosil bo'lgan vaqtda shu tuzsizlikqa asoslanib turib, hamma oyatlarning o'zini shu şunun sep tüz et mağalasak o vaqtda bizning gapimizda qarama-qarshilik bo'lmaydi. Misal biz hozir 55-qismga keldik. 55-qismga kelgichilik orliqda qarama-qarshi gap chiqib qolganligi hozirgacha mening esimda yo'q. Nima uchun degan vaqtda bu Qur'oni Karimni men bu darajada o'zi tadqiq qilishda 35 yil bo'ldi menga. Eng oz bo'lsa. Chunki bu qadar o'zi vaqt ketmaydi. Bir 300 o'roq kitobni tadqiq qilishga. Lekin buni bunchalar vaqtni ketishi nima sabab bo'ldi buningga degan vaqtda mening bilan yordamlashadigan inson yo'q. Hozirgidek bo'lsa, misol Turkiyada
Mesela Arap memleketleri nurgulluğun şundaq tədqiqatçılar var, nurgulluğun alimlar var, Qur'an'ı qayta tədqiq qılıbatqan. Bundaq adamlar bazı hazırki zaman bolğan bolsa, onun özü 2 yılda hemen narsa hal oldu degan gap. Şuning uchun bu yerda nima degan vaqtda hozir bütün shu qarindoshlarning hammasiga fursat bor. Misol Turkiyadagilarga Türkiye'deki nurgulluğun alimlar var, aşılarını kaşık berip akısını tıllamasın. Kaşık berip kallasını ötmeyen meselenin özüne neyim için bundaq deyimiz dep şu yerde münazır kılışsa boludu. O yerde barmaydı. Fakat özünün ki köz karışık okşaydıgan neslerini sözleydigan adamın kaşık bağısı barıdı. Onun okşamaydıgarak bir nesle sözleydigan o murtet, murci, neme deydi iş kılıp Kur'an inkarçısı demdi, iş kılıp aşının okşaş bir neslen dep xalqning o'ziga, yani boshqa odamlarga do'ppi kaydirishga umroq oldigan gap. Yani bunun özü bir bilimlik adamning ishi emas. Bizning bildigan narsamizdan bilmaydigan narsamiz yo'q dunyoda. Uning uchun kichkina narsani bilyapman, butun dunyodagi narsani men bilib oldim. Hamma odamdan men bak olim deyishning o'zi bu ahmoq, o'z kallasida joyida emas odamning deydigan gapi. Shuning uchun biz ilm dunyosida, ilm o'z daryosidan bizniki olgan ilmimiz jingning uchi chaplashgan bir suvchilikmi? Narsa emas. Shuning uchun biz davomli o'quvchi qatorida, izlanuvchi qatorida harakat qilishimiz lozim. O'zimizni olim qatorida hisoblab, o to'dan tushanmay, undaq jafo tortishga qanday hojat yo'q. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima degan vaqtda Allohning bor va birligini Alloh taolo nima deydi desa, deb qo'y demidi. La ilaha illalloh deb qo'y demidi. Fa'lam deydi. Uni bil deydi. O'qib bilib uningdagi la ilaha illalloh deb Allohning bor va birligini-chi uningdagi o'zi sen uningga bilgandekin-chi uningdagi ishon oningga deydi. Qarg'ularchilar ishinish bu o'zi hech bir zaman iymon bo'lmaydi. Maxsus oyat bor, bilmagan narsanga ergashma deb. Yana Qur'oni Karimda İxlos surasida Qul huvallohu ahad, Allohu samad, lam yalid lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad degan bosh oyatning o'zidimi Alloh taoloniki bir ekanligi, uning hech narsaga ehtiyojining yo'qligi, u hech narsadan bir onadan tug'ilmagan yoki bir bola tug'ilmagan, bola topmagan shundoq bir zot ekanligi. Nima uchun degan vaqtda uning barobar kelganda bir narsaning bo'lmaganligi. Chunki baljoqlik bo'lish uchun uniki o'z jinsidan yanbisi bo'lish kerak degan gap. Mushuning o'zidan nima desa Alloh taolo ashad deyaptiki, meningdan boshqa mening xutnim yo'q deydi. Agar o'zi meni nima qilsa yoki men egtegadigan yoki xutni oladigan bir zot emasman degan gap ma'lum o'zi. Meniki bir narsaga ehtiyojim yo'q deydi. Buning o'zi nimani bildirdi desa, bizniki tamamen ziddimiz. Yani biz to'y qilamiz, baljoqlik bo'lamiz. Allah Taala çoğu desa insonlarniki, yani mahlukotlarning tamamen ziddi bo'lib, o hech narsaga ehtiyoji yo'q. O o'zi hech qanday baljoqlik bo'lmaydi tamamen. Chunki nima uchun degan vaqtida Alloh taoloniki o'zi davom qilishi, ya'ni u mangulik bo'lganligi uchun uniki o'zi davom qilish uchun o'zining nasliga ehtiyoji yo'q. Inson çoğu degan vaqtda inson degan o'ldigan narsa. 50-60 yıl, 70-80 yıl hayat görgəndən keyin öldüğən gap. Ölgəndən keyin oniki nəslini davam qıldırış üçün o özü toy qilishga muhtoj. Toy qilgandan keyin baljoqlik bo'ldigan gap. Bunun o'zi hammasi nima desa, insonniki bir ehtiyoj sahibi ekanligi, Alloh taolo hech bir zaman ehtiyoj sahibi emas ekanligini mushada o'zi bilib olaymiz degan gap. Demek ki, men muşunun ayetlerin hemmasını bir yere ekilip okup, onundaki ameliyatdaki, yani maddi dünyadaki ayetlerini, kainat, planetlar deyimiz, delderek deyimiz, her birisi deldereklik bir tal yupumuk ya ki bir tal meyvesi mi? Bir ayet misal. Muşun neslerinin özüne onunki düşendirgen məxsus kitaplı var hazırki vaxtda. Biyologiya deyimiz, asman cisimlerini düşenmekçi olsak, astronomiya deyimiz misal. Özümüzün vücudunu düşenmekçi olsak, anatomiya deyimiz, haş nəslərinin özünü oxusak, o vaxtda özümüzdeki vücududaki her bir hüceyrelerdeki qandaq özü mürekkep bir qanuniyyatın içinde kitibatqanlığını, onu qandaq mürekkep özü, qandaq bir usta, nəhayətə özü
ustuning o'zi, nihoyat bak usti birisining o'zi aşağıya yerleştirganligini biz o'zi bila olmaymiz. Ya'ni har yerimizda mengimizdagi hujayra bilan yuragimizning hujayralari o'xshash emas, misol yuragimizning bilan böğrügimizning o'xshash emas, ashuna o'xshash har yerimizdagi hujayraniki o'zi moddiy jihatdan o'xshash emas, xizmat jihatdan o'xshash emas, chunki har bir hujayra o o'z o'rnida shu yerga loyiq holatdagi, loyiq kelgan modda bilan yasalgan bo'lganligi uchun yurakniki moddasi boshqa yerdagi go'shtga o'xshamaydi misol odatda. Shuning uchun bu yerdagi narsani ham degan vaqtida biz mushundaq o'zi har narsadagi murakkab qonuniyatlarning o'zini, bu qonuniyat dal-daraxtga o'xshash, dal-daraxtniki hamma shu bütün nimalarning o'zini o'qib chiqargan bo'lsak, odamniki aqlni hayron qoldirdi endi. Demek aşındaq hayron qoldiradigan bir qonuniyat ichida ketayotgan shu har bir moddiy oyat, Qur'oni Karim bir nazariy oyat. Endi bu mavu her bir öz Allah Taala yaratgan narsaning har birichi degan vaqtda u moddiy bir oyat endi. Endi shu moddiy oyatning o'zini biz shu o'qiydigan hozir kitobni bo'lgandan keyin o kitobni 100% bo'lmasimi, zaten bizga jiq narsa tushuntirib berdi. Chunki o kitoblar hozir o olimlar uni kitobda shu eng tekkiga yetib bo'lganlik bir narsa yo'q. Yana ilm davom qilyapti. Bundan keyin texnik yangi narsalar chiqadi. Lekin shunday bo'lsa-mu, bizniki qoyil bo'lishimizga yetarli darajada dalil isbotlarga ega bo'la olamiz. Demak biz Alloh taolaniki cheksiz qudratini, Alloh taolaniki cheksiz bilimini ve Allah taolaniki bor ve birligini isbotlaydigan bütün o'zi moddiy ve ma'naviy narsalarning o'zini hammasining o'zini biz tadqiq chiqqan vaqtimizda haqiqiy Alloh taolani tunishga yeta olamiz, haqiqiy tuniy olamiz. O vaqtda bizniki Allah bo'lgan ishonchimizmi degan vaqtda mukammal bo'ldi. Ya'ni to'liq ishongan bo'lamiz shu vaqtda. Bo'lmasa ota-onamiz kichik vaqtimizda la ilaha illalloh degan desa, shuni deb qo'yib o'tgan bo'lsak, u vaqtda u qarg'ularcha aytgan iymon bak o'zi ishga yaramaydi. Shuning uchun biz har narsada o'zimizniki bir aqli bo'lgandan keyin hozirgi zamonda bo'libmi o'qimagan inson oz deyarlik odatda. Shuning uchun qo'limizga shu odatdagi bir kitobning o'zini, shu hukumatning kitoblarini qo'limizga olsakmi, shuning ichida Alloh taolaning qudratlari bilan uchrasha olamiz yani. Shu orqali Allohning borligini, birligini isbotlashga erisha olamiz degan gap. Shuning uchun bu yerdagi bilim, bayatın birisi deb qoldik hamda Alloh taolani tunish uchun Alloh taolo bu yerda nima deb desa, "Fa'lam annahu la ilaha illalloh" degandan biz bilishimiz lozimki uni. O'qib bilishimiz lozimki, bilmay turib aytgan iymon ishga yaramaydi ki. Shuning uchun qarindoshlarga bizni tavsiya qilganimiz, shuning o'zini har sohada izlanishimiz lozim. Bir oy, 2 oy izlangandan keyin o'zimiz qanoat qilgan darajada o'zi bir nimaga bir ilmga ega bo'la olamiz. Misol hozir YouTube'ni ochib qo'ysa, osmon jismlarini tushuntiradigan video filmlar, hayvonotlar dunyosini yoki hayvonotlarniki vujudidagi hujayralarni tadqiq qilgan o'sha tadqiqotni so'zlagan videoni ochib qo'ysak, uning o'zini bekor turib so'zlab berdi bizga. Dal-daraxtniki misol biologiya to'g'riliq. Bunday narsalarni hammasini so'zini ochib qo'ysak, bizga to'liq o'zi ma'lumotlarni yetkazib beradi. Hozirgi vaqtda o'ng'ay, burungi vaqtda maxsus o'qimasak bo'lmaydi. Hozir ham quloqni ish qilib qo'ysak, aql bilan hamma narsa o'ng'aylashib ketdi. Shuning uchun qarindoshlarniki bu diniy sohadagi narsa mundaqla debli qo'ysak bo'ladigan bir narsa emasligi, uning o'zini deb qo'yishning sirtida shu degan narsamizning o'zini ilmiy asosda isbotga ega bo'lish, dalil isbotga ega bo'lish nihoyat muhim ekanligini bilishimiz lozim. Buni nurg'un odamlar va men shu nima to'plarni ko'ryapman. Sen degan o'qimagan odam Hamid Kamji qaraq shunday bir dashnamlik uchraydi qarasam. Sen degan arab tilini bilmaysiz deyotgan. Sizlarga arab tilini bilishingning o'zi alohida bir bilimli bo'lib ketganligining isboti emas, faqat bir tilni bilganliging. O til qo'saqdagi narsani ifodalaydigan yoki insonlarning orasida muomala qilishda ishlatadigan bir vosita xolos. Sen bilim ayrim narsa,
U yerda o'zi o'qish ayrim narsa. Alloh taolo o'qishdan eng oxirgi narsani nima qilib, bilimni maqsad qildi. Shu iqra bismi robbikallazi xalaq degan oyatning orasida allamal insonu ma lam ya'lam deb ilm degan ibora bilan oxirlashadi. Bu nimani bildirdi desa, o'qigan odam uni bilib to'xtash lozim. Bilmay lekin o'qib lekin qarsig'iga o'zi o'qilaversa, misol bizda ashlab ishchiq, shu hidoya deymiz, sharaf qoida deymiz, shu hozir 9 nimalqi soat deymiz, rivoyat kitoblari, ash kitobni hammasini o'qigan vaqt beboshdan hech bir zaman ustozliga man nima ish qilib mandaq demaydi misol. Zinaxonni o'zini chalma kesa qilib o'tirmiz, ha deb kallasini o'zini Imom Ahmadniki o'shkis qo'shash o'z kallasini gildanishib o'tirdi. Bu zinaqa adamni o'ltirgan ish bormi? Bu qotilni o'ltirish degan Qur'onda borki deb bir eg'iz ustoz o'qigan odamdan savol so'ramaydi odat. Namoz o'qimagan odamni o'zini jazolaymiz desa, ashuni qarab o'tirdi, xo'shib keladi. Qur'onda namoz o'qimagan odam jazo degan bir ibora bormi? Biz nima uchun jazolaymiz? Qur'onda bo'lmasa deb bir eg'iz savol so'ramaydi. Misol shu yerda. Arab yezib qo'ydimi? U Arabningki kitobi nima bo'lishidan qat'iy nazar, u bir ilohiy kitob qatorida bundaq bo'ldi. Bu nima uchun shunday bo'ldi degan vaqtda bu yerda iymon etish Allohga emas, Allohning kitobiga emas, Arabning kitobiga, Arab yezib qo'ygan kitoblarga, Arabning tiliga iymon etishlik. Uning uchun bu masala bu yerda hal bo'lmoqlik. Biz Arabga iymon etishdan butunlay voz kechib, Arab degan bizdan hech qanday farqi yo'q bir odamlar u. Bizga o'xshash bir inson. Biz uni o'zimizga o'xshash bir inson hisobida ko'rib, biz butun koinot yaratgan Alloh ishonishimiz lozim degan vaqtda masala oydinlashadi degan gap. Shunga bu yerdagi narsa nima desa, bir yerda o'zi arabcha yozib qo'ygan bir kitobni o'zini ko'rib qolsa, uni Qur'on hisoblab yoki Alloh taolo tushirgan bir kitob hisoblab, lekin uning ichidagi narsa to'g'ri bo'lamdi, xato bo'lamdi, hammasiga ishonish bu o'zi bir zarrachilik. Çoğun emas, zarrachilik aqli va insonga to'g'ri keladigan narsa emas. Shuning uchun bu yerdagi Alloh haqidagi bergan tushuncha shuki, Alloh taolo birinchi bizga buyurgan buyruq "Fa'lam annahu la ilaha illalloh" deydi. Ya'ni sen Allohniki bor va birligini bilishing lozim deydi. Ya'ni biz o'qib bilishimiz lozim. Ya'ni har jihatdan izlanib, mayli o'zimizniki tili de bildiğanlarını izlenimiz ya tilde bildiğan kitaplarını izlenimiz aşındak izleniş arkalık Allah'ınki bar ve birliğini bilişin lazım deydi Allah Teala. Eğer iman etişini Allah'ın işinişini maksat kılan adam olsa bunu özü biliş lazım. Yani o için bu yerdeki mesele bilmeylikin iman etiş iman kategorisi girmeydi deyin gibi. Selamun Aleyküm. Selamun Aleyküm. Beş doğru kardeşimiz. Ve aleykümselam, qanday ustoz, yaxshimi? Yaxshi, Allohga shukr. Biraz anladım. Emlik geldim. Nayet yaxshi, Allah razı olsun. Ben yine biraz micazim yok, kechikib qoldim. Pek yaxshi so'zlab turibdilar. Şu bilish to'g'riliq deyaptilar-ku, bu Allohning borligi Medine Yahudilarimi, başka Hristiyanlar bildi onu, Budistlar bildi Allah'ın varlığını. Ama lekin bir yerdeki en mühim mesele bizdeki Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın bağlılığı emas, yani Allah'a şerik etmeslikka. Şununla davet kılıp kelgan var-mı? Bizning bu yerda bekrak to'xtalayotgan mesele şu cihati bulardir endi shunga. Allah'ını bilishga dair material izlesek degan Hristiyanlarning ama shunda yaxshi materiallar bor ekan-ku. Allah'ın bağlılığını bildi. Hem de yukarıda bırakır La ilahe illallah diyen kelimeneki, cümleneki, anadaki levkan fihma alihatun illallah la feserat diyen şu cümleneki mezmununu bırakır sözlep çıkan bulduk. Allah Teala'nınki bir barlığı, Allah yok, kainat ne? Normal bahsi. Kainat ne özü? Kainat tabiatniki qonuniyati bilan tabiat shunday bir qonuniyat bo'lgan, shu qonuniyat bilan borliq kelgan deganda ko'z qarashga raddiya.
Allah'ınki birligi Allah Teala'ga şerik keltirmeslikке, şerik karşı ekenlikке özüneki bir ekenligini özü bir ekenligini ispatı Allah Teala'ga hiç qanday bir narsa şerik bolamaydiganligini ispatlab bir qur onu tugatgan bo'ldik. Shuning bilan bu yerda Allohning ko'nish asosan nimaga bog'lanadi ekan degan vaqtda Qur'oni Karimdagi Alloh borasidagi umum mazmuniga asoslangan vaqtda Allah'ınki barlığı ve Allah'ın hiç qanday şerigining yo'qligi, yani birligi. Moşununga işiniş bu nayeti özü Allah işinme degan adamga moşunu bilish nayeti muhim bir masala degan gap. Hamda biz yuqori deb o'tgandek bu vaqtda yana so'z qilsak yana shu gap bo'ladi. Biz sherik keltirish desa, xuddi butni oldimizga qo'yib, uning cho'qinsak sherik bo'ladigandak. Bundaq o'zi qarash butunlay xato. Umi sherik odatda. Uningdan boshqa mazaq cho'qinish, mazhablarga cho'qinish, olimlarga cho'qinish, yoki bo'lmaydi avliyolarga cho'qinish, yani nima deymiz, sufi insholarga cho'qinish, jiqqu bu cho'qinishning o'zi. Moshuna qo'sh narsalarga cho'qinishning o'zi butunlay o'zi sherik yotadi. Yani qiyomat kunsi Allohning oldida shafaat qiladigan shu insonlar deb ashundaq bir narsani kutish hammasi desa, bu sherik yotadi. Shuning uchun bu yerdagi masala nima degan vaqtda Alloh taolo men bir, mening hech qanday sherigim yo'q deganligining o'zila bizga yetarli javobki, biz faqat Alloh taoloniki mush kitobiga o'zi eslashimiz, Alloh taologa cho'qinishimiz va boshqa hech qanday bir narsa, bir maxluqqa cho'qinmasligimiz, agar bir masala oldimizga to'g'ri kelib qolsa, to'g'ri degan bo'lsa, olim ulamolar uni to'g'ri degan bo'lsa, to'g'ri qabul qilish lozim. Agar uni to'g'ri demagan bo'lsa, uning ma to'g'ri emas deb deya olish lozim. Xuddi Payg'ambar alayhissalomning zamonasida Payg'ambar alayhissalomni masalan shunaqa bir rivoyatlar bor. Qusirat salatu amnasiyati ya Rasululloh degan bir rivoyat bor masalan. Payg'ambar alayhissalom bir rakatmi yo ikki rakatmi shunday namozni o'qigan vaqtda namozni kam o'qib qo'ygandan keyin Zulyadayn degan bir odam bo'lgan kishi vaqtida ikki qo'li uzun odamga uniki shu odamning o'zi sen unutib qoldingmi yoki namoz qasr o'qidingmi, qisqartib o'qidingmi degan vaqtda Payg'ambar alayhissalom yo'q degan. Her ikkilisini qilmadim, ya'ni men qisqartib o'qimadim, unutib qolmadim deb shunday bir javobni bergan undaq bir rivoyat bor. Nima bu degan vaqtda bu yerda misol deyapmiz, endi u rivoyat rost yolg'onligi, u nima endi biz uniki rostligini bir rost deb qaramaymiz odatda. Lekin mos keladi. Bu yerda nima degan vaqtda garchi payg'ambar bo'lsa-mu, bir odam shu vaqtda bir Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lsa-mu, ashuningga ba'zi ishlar kallasini o'tmagan vaqtda sen maishni mandaq qilyapsa, bu qanday gap deyolgan atrofidagi odamlar. Shuning uchun bizniki bu qarindoshlarimiz-mu, bir mollam mehrab chiqib so'zlasa, u to'g'ri so'zlayaptimi, xato so'zlayaptimi, beshini ichiga tiqib o'ltirmaslik lozim. Agar u yerda u to'g'ri so'zlayolmagan bo'lsa yoki bir narsa kallasini o'tmagan bo'lsa, uni kallasini o'tmaganligini bu yerda savol qo'yish lozim. Agar xato bo'lsa, bu xato deya olish lozim. Ashunday degan vaqtda bu mollamni bundaqa haddini osholmaydi. To'xtabdi, men bu yerda og'zimga kelganda so'zlayversam, men atrofimdagi odamlar kallasi bor-ku, bu yerda men bunday gapni qiladi-ku deydi. Shuning uchun bu bir odamniki ilohlik darajasiga yetib qolib, ilohlik darajasiga chiqib qolishiga sabab bo'lgan narsa nima degan vaqtda atrofidagi insonlar. Atrofidagi insonlar uni ko'tarib olgan ekan, u o'zini ilohdek his qilib qoladi. Ondan keyin u insonlar uni ilohdek o'zi tunib qoladi. Shuning uchun bu yerda sabab bizdek odam. Faqat shu soat o'qigan, ya'ni dinda o'qigan bo'lsa, diniy soat o'qigansan, lekin ma'nosi meni kallamda o'tmadi. Buning o'ziga sen men javob berma, gapirma, qoyil olmadim deyilishi lozim bu yerda. Misal İstanbul'daki bir tebliğini anlat, ben hayran kaldım başka bir biraderdim. Aşağının özde depti ki Allah Teala Muhammed Aleyhisselam'dan mı peygamberlerden mi bizni özü yaxşı görgenlik üçün muş Xitaylik hazırki muş zulümünü bizge bergenmiş.
Aşındağız, yığılap tuğrak aydık insanlar. Etrafı insan değil, nim deyse, deydiğen bir insan çıkmak misal. Bu kandak akıl. Allah Teala yaxşı köge adamını kıynamda vaxtında. Bu bundan bir işi olan dünyada. Bizge hazırkı moşu zulümün kelişi Allah Teala bizni davamlı sınavatkanlığı, ayndaq özü sınaş üçün bizge moşu bəgerligi, Allah bəgerligini hakkı tonuşturuyatkan insanlar var. Allah Teala biz Allah Teala'nın düşmanı mı o vaxtida? Davamlı bizge zulümünü verdiğinga. Biz o yerdeki nəs neymi diye vaxtda Allah Teala'nınki bu insanlarga hiç qandaq bir zulüm bir nəsini bəməydiğinligini. Biz şu zulüm karşı köreş kılmıganlık için bu gün qap qalğanlığımızı. Toğru usul bilen bir köreş kılmıganlığımız için bu gün qap qalğanlığımızı tunuşturuş lazım bu adamla. Hem näsini Allah Teala atıp koyup lekin Allah Teala moşundaq kıldı hem bunun bizning çarımız yok. Özündeki köreş kılış iradesi, köreş kılış niyeti yok bolgandaken aşı näsini yoşuruş için nima deydi? Bizning mush kun qilib qilishimizni Allah Teala irada qilgan, Allah'ın iradesi bo'ldi hamma narsa. Unda bo'lgandan keyin biz mushunga shukr qilib, gunohimiz jiq o'xshaydi. Ashuni tövbe qilib o'ltirishimiz lozim. Har qancha gunohimiz jiq bo'lsin, har qancha eski bo'lsak, ash bizni izlayotgan ashu Xudoning kitoblarini ko'ydirayotgan, Xudo zikr qilinadigan jamiyaning o'zini cheqiyotgan, Xudoning o'zini insonlarga tunishtirayotgan, insonlarni o'ltirayotgan ashu zalim Xitoydan mı? Misal eski mi biz o vaxtda? Bunun neyim için demeydi bu adamlar? Biz bu yerdeki muşkul kalışımızın tüp sebebi bunun layık yani muş zulümden kurtuluşka layık hareket kılanmağalığımız, köreş kılanmağalığımızdan oldu bu neyse. Onun için biz şunu layık köreş kılışımız gerek deyişimiz lazım bu yerde. Ne için biz hemen neyse Allah'a atıp koyduk kendimiz? Onun için Onun şu teyye hadis varmaz mı şu? Onun için bu yerden deydiğen nersem neyim diye vaxtida ben nurgulluğun mesela şu sistemini okup gördüm. Mesela komünistlik sistemini mesela komünizm ideolojisi, sosyalizm ideolojisi, kapitalizm ideolojisi deyimiz aş ideolojiyanın hemmisini okup gördüm ben. Hazırki şu ehli sünni vel cemaat deydi bizdeki şu asasen şu Uygur halkımız ehli sünni vel cemaat itiqadı biz dep qaraydı. Muş ehli sünni vel cemaat itiqadık insanlarniki itiqad kılayotgan kitabi baş sistemisi muş dünyadaki hazırki en özü naçar sistemide mi naçar halette. En naçar sistemide mi naçar halette mesela Buddizm sistemisi ne için diye vaxtda bunun naçarlığının sebebinden bu yerdeki Müslümanlar bu halkı kılıklık. Eğer bu zerretilik bir yaxşı olsa, o vaxtda insanlar bugün kalmaydı. Onun için bizim bu yerde devat kılımız ne dese, şu hata sistemden çıkıp doğru sisteme gidişimiz lazım biz. Bizni tamamen veyran kılıp, hazır yok kılış girdavı ekegen bu sistemden çıkıp biz doğru şu zamandaki peygamberini ve peygamberin etrafındaki insanlarına bütün Arap milletinin özünü kutkazgan sistemden ibaret Kur'an-ı Kerim kelişimiz lazım diyen gep. Kur'an-ı Kerim'e kelanla dese, Kur'an'ı inkar kıldı bunu deyir bir kısım şerefsizliğinin özü. Ağzımdan bu gepten çıkışı oңай toxtamaydı, lekin devat kılıp ketdi de muşanın özü vağı. Kur'an'ı kelanla dese, Kur'an'ı inkar kıldı bu insanı deydi de. Bu kandak akıl, kandak mantık bu. Allah'ın peygamberlerinin hemmisi keler hatta inşallah bütün peygamberlerinin sünneti degen mevzuda toxtalımız. Bizning aldığımız toxtaldıgan niyeti olsa toxtalsın başkalar. Biz aşkeler hatta şu saat toxtalımız. Hazırda başlap ilan qilib qo'yamiz moşunun özüne. Bütün peygamberlerinin sünneti nemedi? Acaba sünnet doğruluk gap qiladi. Sünneti nemedi? Qandaqdi? Şunun özüne keler hatta toxtalımız. Şunun için bu yer neme degan vaqtda biz özüm şu bilim yani şu bir narsani bilish kelgan vaqtida hayajonga berilmasligimiz, o'zimizdagi tor aqidamizga berilmasligimiz lozim.
ilmga, mantiqqa, amaliyotga asoslanishimiz lozim. Qur'oni Karimning butun o'zi mazmunlarini amaliyotga uyg'un tushunishga tirishishimiz lozim. Chunki nima uchun degan vaqtda Qur'oni Karimda va bil haqqi anzalnahu va bil haqqi nazal degan bir oyat bor. Sura o'zi Isroning o'zida. Nima degan bo'ldi desa, Qur'oni Karimning o'zini biz amaliyotni hal qilish uchun tushundik. O Qur'oni Karimni amaliyotga uyg'un tushdi deydi Alloh taolo. Bu nima degan ma'no chiqdi degan vaqtda Qur'oni Karim har qanday vaqtda masalani amaliyotga uyg'un hal qildi degan gap. Agar u masala amaliyotga uyg'un bo'lmasa, Qur'oni Karimga asoslanib turib, men mushu o'zi hukmni topdim degan bo'lsa, u amaliyotga uyg'un kelmagan bo'lsa, u qorimning o'zi uni to'g'ri tushunolmagan, o oyatning o'zini to'g'ri tushunolmagan yoki oyatga munosabatli oyatlarni tepib, uning o'zini to'g'ri hal qilolmagan bir qaroqning bo'ldi degan gap. Shuning uchun bu yerdagi masala nima degan vaqtda Qur'oni Karim payg'ambarning zamonasida va butun payg'ambarlarning zamonasidan tortib hozirgacha hamma ishda amaliyotga uyg'un, amaliyotni hal qilish uchun kelgan bir kitob bo'lganligi uchun biz amaliyotni uyg'un holatda masalani hal qilishimiz lozim. Qur'oni Karimdagi oyatga asoslanib turib, shu vaqtda biz o'zi Qur'oni Karimni to'g'ri tushungan, insonlarga to'g'ri yetkazgan bo'lamiz. Ya'ni bu yerdagi ikkinchi mushu hozirgi mazmun ham Alloh, Qur'on, Rasul haqida to'xtalyapmiz. Alloh haqidagi tushuncha men mushu yuqorqidek. Ya'ni Allohning bor va birligi haqida o'zi Qur'oni Karim bayon qilish orqali Allohni yo'qlaydigan va Allohga sherik keltiradigan insonlarga raddiya berishlik. Shu oyatlarning o'zida yuqorida biz bayon qilib o'tdik. Ikkinchisi degan vaqtda Qur'on haqida. Qur'on qanday kitob degan vaqtda Qur'oni Karimda Alloh taolo deydiki, Sura Niso'niki 105-106-oyatida İnna anzalna ileykel kitabe bil haqqi li tahkuma beynen nas bima arakallah ve la takun lil khainina khasima. Degan bu şu 105-oyatken bu oyatning o'zida Alloh taolo deydiki, biz bu Qur'oni Karimni tushirishdagi maqsadimiz insonlarning orasida Alloh taolo sen qanday ko'rsatgan bo'lsa, shu ko'rsatma bo'yicha hukm chiqarishing uchun tushirdik. Herkesmi sen o'zini xohishi bilan o'ziniki o'zi havoyi havas bilan yoki olmaydi o'ziniki tor doiradagi ko'z qarashlari bilan kishilarga nima hukm chiqarish emas. Alloh taolo o'zi ko'rsatgan shaklda hukm chiqarish uchun biz shu haq kitobning o'zini tushirdik deydi Alloh taolo. Demakki bu yerda nimani bildirdi desa, Qur'oni Karim Alloh taolo tushirgan bir kitob ekanligini bildirdi degan. Yana Sura Baqara'niki 2-oyatida Alif Lam Mim zalikel kitabu la rayba fihi hudal lil muttaqin degan oyatning o'zimi Qur'oni Karim, ya'ni shu qo'limizdagi kitob, nurg'un odamlar shu zalikel kitobning o'zini osh kitob deb, shu Lohul Mahfuzga ishorat qilib tarjima qiladi. Bu to'g'ri narsa emas. Biz bu Angliyada inglizcha o'rgangan vaqtda qo'lingdagi nima degan vaqtda zat degan o'zi kelimni ishlatdi bular. U nima degan vaqtning o'zida biz uning javob bergan vaqtda bu kitob, qo'limdagi bu kitob deb javob beramiz. U nima degan vaqtda u kitob demaymiz hech bir zaman. Bu kitob deb javob beramiz. Xuddi shunga o'xshash bu tarjima qilgan vaqtda zalikel kitob degan vaqtning o'zida, ya'ni mushu qo'limda tutib turgan mushu kitob la rayba fihi hudal lil muttaqin. Muttaqilarga, ya'ni to'g'ri ish qilgan insonlar uchun yo'l ya'ni yetakchi bo'lishida hech qanday shak yo'q degan gap. Muttaqi degan xatolikdan saqlanuvchi. Xatolikdan saqlanma deydigan insonlar Qur'oni Karimni o'ziga yetakchi qilsa, nima bo'ladi desa, u xatolashmaydi, xatolikdan saqlana oladi degan gap endi. İnsanlarni xatolikdan saqlay oladigan bu kitob Alloh taolo tarafdan tushganligida hech qanday shubha yo'q. Yoki olmaydi, muttaqilarning o'zini hidoyat qilishida hech qanday shubha yo'q. Ya'ni bir odam men to'g'ri yo'lda borsam bo'ladi degan vaqtida Qur'oni Karimni o'ziga yetakchi qilsa,
şüphesiz o Qur'oni Karim o insonning o'zini to'g'ri yo'lda yeteklab mang'alaydi degan bo'ldi endi. Ya'ni Qur'oni Karim mushundaq aloyidlikka ega. Ya'ni Qur'oni Karimni bilgan odamga, bilmagan odamlarga u vaqtda uningda hech qanday o'zi ortiq gap qilishga hojat yo'q. Boyatin bir nurg'un gaplarni qildik. Yani Qur'oni Karimda Sura Baqaraning 38-39-oyatida Qul nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wa lahum yahzanun vellezina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun degan ikki oyatning o'zida Odam alayhissalomning vaqtidagi Odam alayhissalomga o'z deyilgan so'zni Alloh taolo payg'ambar alayhissalom vahiy orqali yetkazganda yani mendan bir hidoyat kelsa, kimki o hidoyatga ergashsa, u o'zi qayg'urmaydi, uni ishonmagan va uni yolg'on bizning oyatlarimizga ishonmagan va oyatlarimizni yolg'on chiqargan odamlar mangulik do'zax ahli bo'ladi deb xulosaladi Alloh taolo. Bu nimani bildirdi desa, yana Qur'oni Karim, yani Allohning ilohiy kitoblariga hammasiga qartilgan bir oyat, uning ichida Qur'oni Karim bor. Yani Qur'oni Karimdan iborat bu kitobning o'zimi, yani insonlarga agar insonlar uning o'zini uni ko'rsatmasiga amal qilgan, to'g'ri amal qilgan vaqtida dunyo va oxiratda u o'zi hech qanday qayg'u, hasratga nim qolmaydi. Bu nima degan bo'ldi desa, to'g'ri yo'lda mangan odam g'albiga erishadi. G'albiga erishgan odam hech bir zaman hasratlanmaydi. Biz yo'lni xato menitga bizning ota-bobolarimiz biz hozir hasrat ichida qoldik. Bu xatolikniki oqibati bu. Mana bu oyatning oxirisi vallazina kafaru va kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun degan oyatning o'zimi uni ishonmay, uni yolg'on chiqargan odamlar mangulik do'zax ahli bo'ladi degan shu kelimning o'zimi u oxiratda ham mangulik do'zax ahli bo'ladigan gap, bu dunyoda cho'disi xorliq bo'ladigan gap inson. Ya'ni yo'lni to'g'ri mang'anmagan insonlarga Alloh taolo deyaptiki, yo'ling to'g'ri bo'lmasa, oxiring xusron bo'ladi deydi Alloh taolo. Yani Sura Yusuf'daki 2. ayetinde Allah Teala şunlar dedi ki inna anzalnahu Kur'anen Arabiyyen leallekum taqilun dedi. Mana muş ayetning o'zida biz Qur'oni Karimni arab tutishdik. Maqsad nima desa, sizlarniki sizlar aqlingni ishlatamdiki degan umidda shunday tushirdik deydi Alloh taolo. Bu nimani bildiradi desa, o'qib qo'yinglar, uning o'zini kunida suriyasini o'qib, damaydi qilib chaynakka. Ashni ichib yuringlar degan gap emas. Uning o'zini o'qigan vaqtida uni aqlingni ishlatib turib, bu yerda nima deyilibdi? Sizlar uningdan qanday ilmlarni foydalana olar ekansizlar? Nima ilmlar bor uning ichida? Buni aqlingni ishlatib turib o'qinglar deydi Alloh taolo. Shuning uchun biz hozir mana arabchani bilmaydigan qarindoshlarimiz Qur'oni Karimning tarjimasini o'qigan vaqtida aqlni ishlatib turib, kallasini o'tmagan yer bo'lsa, u yerning o'ziga not deb qo'yib turib, boshqa uni selishtirib, bundaq o'zi o'qish bu nihoyatda muhim. Uning uchun o'qib qo'yish emas, savob uchun o'qib qo'yish bu to'g'ri narsa emas. Savob olish uchun o'qiymi deganning o'qishning o'zi hech qanday insonga savob bermaydi. Savob olish uchun o'qiladigan kitob emas bu. Bu nima uchun o'qiymiz degan vaqtda insonlar o'zining yo'lini to'g'rilash uchun, to'g'ri yo'l tepish uchun, o'zini tutayotgan yo'lini to'g'ri va xatoligini o'zini selishtirish orqali uning xato yoki to'g'ri ekanligiga baho berish uchun o'qiydigan kitob bu. Shuning uchun bu yerda Qur'oni Karim ya'ni insonga qanday bir nima maqsad tushirilganligini Alloh taolo shu oyatlar, nurg'un oyatlar buni men bir qanchasini keltirdim. Maqsad nima desa, Qur'oni Karim, ya'ni Alloh taolo butun ilohiy kitoblarni tushirishi va Qur'oni Karimni eng oxirida bu Qur'oni Karimni tushirishdagi butun maqsadni bayon qilib, insonlarga to'g'ri yo'l ko'rsatish uchun tushirganligini bayon qilib. Ya'ni to'g'ri yo'l ko'rsatishni, to'g'ri yo'lni Qur'oni Karimni tepish uchun nima qilish kerak degan vaqtda, bu oxirgi Sura Yusufdagi oyatga asosan aqlni ishlatish kerak ekan. Ya'ni aql bilan Qur'oni Karim birga kelgan vaqtida u inson to'g'ri yo'l topa oladi degan gap. Aqlni ishlatmaydi, hikoya o'qigandek, arabning hikoya cho'chaklarini o'qigandek o'qib olsa, uning hech qanday foydasi bo'lmaydi uniki.
Zaten paydası bo'lmaganligini ko'ryapmiz hozir. Nurg'unlagan, hatto Saudiya Arabistonda qerib ketgan aloqalarimiz bor bizniki. Saudiya Arabistonda qerib ketgan aloqalarimiz o'zi hayoti bo'yicha Arablar orasida yurgan aloqalarimiz o'zi hozirgacha aqlni ishlatib Qur'oni Karimdan bir o'zi chiqish yo'l topolmagan. Hala rivoyatning o'zini Qur'oni Karim qo'shib, abjash qilib, u ya o'zi rivoyat din emas, ya Allohning dini emas, bir abjash din holatiga keltirdik misol. Bu abjash dinniki bizga qanchalik ziyon keltirganligini o'sha odamning kallasini ishlatib biladi. Tarixdan buyon bizga qanchalik ziyonlar kelganligini va hozir qanday ziyon keltirayotganligini biladi. Bilib turib, yana shu narsaning o'zini, mana mushuning o'zi yana mushumi din. Ma bo'lmasa mani bilolmaydim. Sen kallangni ishlatsan bilmaydigan bu Qur'oni Karim ichida nima bor? Payg'ambar alayhisalom o'qimagan bir odam deb hammadan shu mollaning hammasi ashta deydi. O'qimagan bir odam Qur'oni Karimni tushuniglik. Nima uchun degan vaqtda Alloh taolo sen sahar turib, namozdan burun turib, shu nayet o'zal jimjit bir vaqt bo'lganligi uchun shu vaqtning o'zida sen vaqtini chiqarib Qur'oni Karimni tushunishga sen vaqt chiqar deylik. Ya ayyuhal muzammil mudassirin bir so'rining o'zida. Misol. Atigan turib, namoz vaqtini 1 soat burun turib, Qur'oni Karimning har bir o'zi mazmunining o'zini 1 soat tahlil qilsak, u mazmunni hal qila olamiz. Hozir nayet o'ng'ay. Masalan, bir mazmundagi oyatni bir akamoqchi bo'lsak, shuning ichidagi bir tal kelimni bilsa, shu kelimning o'zini bu Qur'onni izlaydigan yerga shunday qo'ysaqlar, shuning munosabatli hamma oyat shu Qos sura qancha oyatni tortib hammasi chiqadi, bedamchida masalani hal qildigan gap. Shuning uchun qarindoshlarimiz bizni tillashning o'rniga, bizni haqoratlashning o'rniga Qur'oni Karimni qo'liga elib, boshdan oxir uni ko'rib, qayta ko'rib, tadqiq chiqish kerak. Qur'onni tushuntirayotgan, Qur'on to'g'riliq o'zi insonlarga so'zlayotgan, Qur'onni kishilarga yetkazayotgan odamlarga nima deydi? Qur'on inkorchisi. Mehmet Yusuf'ni deyotgan gap ma'lum o'zi. Saudiya Arabistonga qerib ketgan odam o. Aş adamning o'zi, boshini o'zini agar ash odam ashni kichkina kallasini ishlasa bilaman-da uni. Albatta biladi, u arabcha deganki suv odamlar. Misol. Shuning uchun bu halqa bir-birimizga haqorat qilish bu insonlik emas, ham o'zi bir ilm ahli bo'lgan odamniki qildigan ish emas u. Ilm ahli deganni ilmiy bir gap qila oladigan bo'lish kerak. Ve delil isbotni qo'ya oladigan bo'lish kerak edi. İnsanlar qoyil qila oladigan, amaliyotga uygun, ilmga uygun, mantiqqa uygun keladigan bir narsani o'tirib qo'ya olish kerak. U vaqtda odam nima desa, ahli ilm degan o'zi unvoniga loyiq bo'ldi. Agar undaq bo'lmasa, odam ahli ilm deyishga o'zi to'g'ri kelmaydi. Chunki ahli ilmga loyiq axloq bo'lmasa, odam qanday uni Men bir narsa qilgandim. Hozirgi dunyodagi savodsizlik bir narsa bilmaslik emas. Ma'ni bir narsani nurg'un odam nurg'un narsani bildigan olib ketdi hozircha. O'zini bilgandan xato ekanligini tuzatmaslikning o'zi cho'ng savodsizlikchi. Tamam, biz boshqa bir masala ancha o'zini xatoligini bilmaydi bu odamchi. Bilmagan degan tuzatmaydi uni. Bo'lmasa u bilsa uni to'xtama xato qilsa hech qanaqa narsa emas. Misol men shu bir aloqam bilan bir yerda o'tirgan vaqtda bir degan gapim bor edi. Mening nurg'unlagan xato e'tiqodlarim bor edi o'z zamonimizda. Bu Qur'onning o'zini qayta ashunday o'zi ko'rib chiqqandan keyin bir-birlab shu e'tiqodlarning o'zini so'kib tashlashga to'g'ri keldi-da. Men yo shu e'tiqodim turishim kerak yoki Qur'on ko'rsatgan e'tiqod turishim kerak. Men agar Alloh ishonadigan bo'lsam, Qur'oni Karimning Allohning kitobi ekanligi ishonadigan bo'lsam, u vaqt qanday qilib degan vaqtda u e'tiqodimni o'zgartib Qur'oni Karim orqali o'zgartirishim kerakman. Otam o'rgatgan narsa bu e'tiqodning o'zida ota-onamizniki o'zi peshiga eslash bizni qutqizolmaydi. Amdanaqa aql bir-biriga bog'lash emas men uchun. Atraf oyatlarni, nimalarni-chu. Hammasi kitobdagi oyatmi shu oyat, koinotdagi oyatmi oyat dedik. Ham shu kitobning o'zidagi oyatlarni bir-biriga bog'lab o'qimagan vaqtida o'tgan kerak 5 ta oyatni beqib o'qimasa, andan keyin payg'ambar alayhisalom
ve ma yantiqu hava deplam. Aşağı hemmesini ekildiğin gep. Şunu onu diyen gibi hammasi vahiy deplamçı. Şöndürdiğin gep başkalarga, şunu başkalar anlaganlar onun için. Aşında okşaydı, onda olsa şu hadislen vahiy ekende. 6 kitap yetmey, 9 kitap bolup ketkenligini bilmey. Aşın işe kirip gidiyorsun gepte. Doğru. Adamlar hadisler asliçi Kur'an'a zıt gelmeydi. Eğer zıt gelgen bolsa, bir yerde zıt kılıp kalgan bolsa, o onundaki zıtlık emas. Akıllarınızı zıtlık, sizin aklınız şunun işleme geçken yoki aşağı zıt koygaç aynap kalgan dep, yani sak adamni kalva, döt, akılsız onuga apırıp koyduğunda buluşu. Erkanda kalı sak adamla onundaki aha ikisini merakı toğuken kemmem dep nima qilishni onuga üzülüşü bilingancha men kallamning joyida emas o'xshaydi, aqlim ishlaymaydigan o'xshaydi. Şunlaşqa bu alimlarning gapi rost. Shu men shu nima desa shuni o'sha ishlatmay narsam bog'ida. Ma Qur'onda ma hadislarda shak yo'qkan narsachu. Mening o'zimda shak yo'qkan. O'zimning iymonimdan gumonlansam bog'ida deb ashunda patqatqa patquz yurgan ekanda. Doğru. Hem de aş alimlarmı kitabındaki beşiğe aş kiriş sözlerge özünü tunuştuğu vaxtında yazıdı. Kitapxanaga o'qiydigan odamlarga men shuni yozdim. Agar xato yeri bo'lsa, anda menga o'zi tuzitish kirgizishinglarni umid qilaman, anda manda degan narsani yozdi. Qur'ondan boshqa kitoblarda bor bu narsa hammasi. Qur'on Allohning kitobi bo'lganligi uchun Alloh taolo beshidil devitiklik insonlarni bu to'g'ri yo'lga boshlaydigan kitob, boshlaydigan bo'lishida hech qanday shak yo'q deb o'zi hech qanday bir yerda o'zi ojizlik yo'q bir kitob deb uni bayon qilib aytdilar. Ama insanlar yazgan kitabın hemmesi de ne deydi dese, en ahırki hesapta ben bu şunu yazdım. Ama bunun kamkıp kalğanı ya hata olup kalğanı yerleri buluş mümkün. Yani insanlık ne oturdu devadı da adamın özü. Onun için hukuka adamlar bununla ehmiyet verip o konu diyen mana çıkı demdi. Ehmiyet veriş ne dese, hatasını hata dep bilinler, doğrusunu doğru dep bilinler, hemmesi öz doğru bulmasılık mümkün diyen gepemdi. Aşının özü qarısı mı? Yani aşıncılık yerge kallasını işletsin mi? Toxtatdı o. Ma kitabın içinde bu insan yazgan kitap bolğandan çokum hata näsi boluşu mümkün. O insan çokum özü 100% to'g'ri qilolmaydi. Yoki hech bo'lmasa kamyalar bo'lishi mumkin. Shuning uchun men buni biroz kallamni ishlatib o'qiyay degan narsa har bir insonda bo'lishi lozim. Shu vaqtda uni to'g'ri foydalana oladi. Bir odamning o'zini maxsus ustoz tutib olib, o ustoz tutib olgandan keyin o adamın diyen gibi doğru olsun, hata olsun, hemmesine özü doğru da itiqat kılgan boşunda neyse bizi nahayeti evcep getiklik. Onun için özü bu yer neyse neymi diye vaxtda biz doğrunu bilişini məqsəd qilishimiz lazım. Bir adamı ustaz qılıb işlemez. O vaxtda o devatkan adamın gibi doğru olsa onu qabul qıla alayımız. Hata olsa boldu adamın ma diyen gibi hata ya komayt kallamda ötmedi. Kallası ötmüş ya o adamın özünü soraydıgan gep. Hata olsa ma hata, ma to'g'risi ma bo'lish kerak deb boshqa yerni izlagan gap, to'g'risini topadigan gap bu yerga. Shuning uchun bu yerdagi masala nima desa, bizning bu yerda hozir so'zlayapmiz. Bizning hech bir odamga ustoz bo'lish niyatimiz yo'q. Ya'ni faqat yetkazish niyatimiz var, orzuyimiz var, ammo anlagan qarindoshlarimiz agar bizni xato deb qo'ygan yoki kam deb qo'ygan yerlarimiz bo'lsa, shu videolarimizning ostiga yozib qo'ysa, chiroyli ilmiy usulda, u vaqtda biz uni kamyaları olsa to'g'rilaymiz, xato yerleri olsa onu to'g'rilaymiz. Agar o'zi tushunamagan yer olsa, uni qayta tushuncha beramiz misol. O iliqi g'arbniki mushunda taraqqiy qilishini asosli qilib ilm fanda taraqqiy qilgan narsa shu bo'yicha savolchi. Bu biz o kadar nima qo'rqinchaqki hamda bu bizniki shu misolikilar. Sual en qo'rqinchli narsa sual. Bir nima qilib sual so'rashninki xislati o bu deb sualni so'zmaydan olib aburaydi-da, mechu. Yani qoidalarni to'g'ri buni. İbrahim Aleyhisselam'ınki hidoyat yo'liga qarab baqsaqmi, onundan gumonlanib, bu shu Xudo'niki, bu shu nimniki debchi, Allohniki debchi. Ashuniki hidoyat yo'lini bizga tushuntirib qo'yarlar. Hatta ba'zida payg'ambarning ba'zida o'zidan shu bilinadigan
ruhi haletlerini Kur'an-ı Kerim'deki ayetler bilen çıkarıp koyarlar, dep koyarlar Allah'ça hatta şu. Doğru. Şuna da bu tabii üzüdün şüphelendiğin yoki onun to'g'rimidi xatomidi depchi. Hatta Musa Aleyhisselam'ın mı? Allah ben seni bir körsem dese nime deylik ayet iniq bağ olmasın etçi. Doğru. Ve sen işemem ya qanday emas. Mening qalbim texime tatmin bolsun, değil ya? Texime bek çok kurup nima bolsun depchi. Bularning hammasini bakatga demeydi hamda Allah'ça. Endi haqlarga sual so'rashdan qo'rqadigan, ayda qilib etgandikin, böyle tuğanı aldılar selip kelmegen kelgenge Shuning yemegen uchun taraf. bu diniy soat o'qigan insonlar Hmm. kamtar bo'lishi lozim, o'zi hamma narsani bilib ketgan, u boshqa odam ishni bilmaydigan undaq his qilmasligi lozim, o'zini undaq hisoblamasligi lozim. Hammani biladigan faqat Alloh ekanligini inson bo'lish sifatimiz bilan har qancha o'qisakmi, boy biz yuqori deb o'tgandek, jiq bilib ketsakmi, eng o'z jiq bilib ketgan odam dunyodagi ilm daryosidan bir kichkina bir jingning uchi tekkandagi uchidagi o'zi bir suvchilik, bir namlikchilik ilmni ep bo'laldim, ep bo'lamadimmi? Mushuning o'zini his qilish lozim. Chunki dunyoda bir tal daraxtniki bir tal yopilmagining o'zida qanchalik ilm bor misol. Bir tal mevasida qanchalik ilm bor. Misolda bir tal tuproqda qanchalik ilm bor. Bu bir tal tumaning pochasida qanchalik ilm bor. Bundaq narsalarni biz his qilgan vaqtimizda u biz o'qigan ilm deganni u bek oz narsa endi. Shuning uchun bu yergi narsani nima degan vaqtda to'rttal arabchaning o'zini tarjima qilishni bilib yap lekin unidagi o'zi butun dunyodagi ilmning hammasini men bilib ketdim deganlik bu eng ahmoqonlik, eng o'zi nodonlik bu. Shuning uchun bu yergi narsani nima degan vaqtda o'qishda chekiga yetib ketganligini hech bir zaman his qilmasdan davomli izlanayotgan odam ekanligini, davomli o'qiyotgan inson ekanligini o'ziniki his qilib turish lozim. Shuning uchun undaq bo'lgan vaqtda u inson yangi bir nima yangi bir o'zi fikr yoki yangi bir o'zi ilmlar oldiga kelib qolgan vaqtda uni qabul qilishga eshik ochiq bo'lgan bo'ldi. Ya'ni kallasi ochiq bo'lgan bo'ldi. Agar hammani bilib ketdim degan vaqtda hamma eshik taqalgan bo'ladi. Yangilikni qabul qilmaydi. 1400 yil burungi zamonda yashayverdi. İdeya jihatda, ruhiy jihatda 1400 yil burungi zamonda yashayverdi. Hozirgi zamonda bo'layotgan hech qanday ilmni qabul qilolmaydi. Shuning bilan bu odamlar andakin hozirgi zamonga moslasholmaydi. Bu zamon u odamning ko'ziga sat ko'rindi. Bu dunyodan tezroq ketib jannatga kirib olsam deb orzu qildigan bo'ladi. Shuning uchun bu yerda nima degan vaqtda har inson o'zining zamonidagi ilmlarni tushunishi lozim. U vaqtda o'zi biroz u odam bir ilm ahli bo'la oladi. Mana ochiqlish kerakda, ma piyala o'xshash. Men tunab qoldim bo'lsa, hech qanday narsa og'lanmaydi malik uchun. To'g'ri. Yo'q, men biroz shu kam qolgan yerlarim bor-da meniki. Desam shu men bir narsa alaydim shu bo'lmasa shundaqlar ketib qolgan gap to'laq shu. Shu ba'zilarniki piyolasniki osti tushqo. Shuni o ilm atrofini o'qiydi, matrafni eqib ketilgan gap. Shuni o hech bir zaman uning uchun o'zi u inson davomli u narsani kallasida saqlay oladigan bo'lish lozim. Üçüncüsü bu yerda Rasul haqida to'xtalmoqchi edik. Hozir Alloh, Qur'on, Rasul oxirisida uchini birlashtirib xulosalaymiz. Rasul haqida Alloh taolo naytici ham Qur'oni Karimda nurg'un oyatlar bor. Men bir qancha oyatning o'zini dalil sifatida keltirdim. Alloh taolo Qur'oni Karimda Muhammadur Rasululloh degan bir oyat orqali Muhammad alayhissalomniki Allohning elchisi ekanligining o'zini e'lon qiliqliq. Bu o'zi Muhammad alayhissalomniki Alloh taoloniki elchisi ekanliginiki e'loni. Undan boshqa Sura Kahfniki 110-oyatida Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا degan mush oyatning o'zidimi nima deydi degan vaqtda payg'ambar alayhissalomga Alloh taolo yana Muhammad alayhissalomga Alloh taolo nima deydi? Men sizlarga o'xshashli bir odam. Meniki faqat o'xshamaydigan yerim vazifa jihatda yana
insonlik jihatda emas, vujudi jihatda emas mayadagi narsa. Vazifa jihatda, ya'ni o'xshamaydigan ayrim nima desa, ilahukum annama ilahukum ilahun vahid degan bir o'zi vahiy mana ebirilgan bir kishi. Yani o'zi men Allohning elchisi. Allohning menga vahiy kelgan bir yeri bor. Bo'lmasa jismoniy jihatdan, aqliy jihatdan, hamma jihatdan sizlar o'xshashli bir odam deylik Alloh taolo nima? Payg'ambar alayhisolamga Alloh taolo mushun deylik. Mushu nuqtada aytgan vaqtidami, misol men o Facebook'tan bir yozmani ko'rdim, Payg'ambar alayhisolamni tapın tekkan yelni anda deb, manda deb degan shu bir hali bir aqli o'sha joyid degan bir insonlarning yozgan narsalari-ki, Payg'ambar alayhisolamni tapın tekkan bo'lsa-mu, bir insonning tapın tekkan yer deb bilishimiz lozim. O Payg'ambar alayhisolam tapın tekkanligi uchun u yer alohida bo'lib qolgan bir narsa emasligini bilishimiz lozim. Fakat bu yerda alohid narsaning nima ekanligini bilishimiz lozim degan vaqtda annama ilahukum ilahun vahid degan vahiylar. Yani Alloh taolo avvalgan tushirgan Qur'oni Karimda iborat bu vahiy alohid bir narsa ekanligini, ammo u payg'ambar bo'lgan kishining o'zida elchi bo'lgan kishi faqatla normal insonlarga o'xshashli bir inson ekanligi bu yerda bayon qilingan Qur'oni Karimda. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima desa, biz o'zi boshqa insonlarga o'xshash bir inson desak, u payg'ambarning darajasini to'valtyapti deb biz yo'l jedallashib, uning o'ziga beyemancha o'zi pishti fasod tayyorliq. Chunki ular 2000 dan ortiq mo'jizaning o'zini o payg'ambarga tengib bo'lgandan keyin, agar manda qilsa o'zi suv chiqadigan, manda qilsa bir daraxt o'zi mengib kelayotgan, manda qilsa bulut soy bo'lib kelayotgan bir o'zi fantaziyaning o'zini payg'ambar o'lib ketgandan keyin uning ashunda qilgan degan hikoyaning o'zini uning chaplagandan keyin u payg'ambar normal insonlik holatdan chiqib ilohiy bir inson holatga kelgan endi. İlahi bir darajaga yetishgandi. Ashunda yetkazib olgandan keyin uni tövanga tushirmay avvar bo'lib ketgandi. Lekin Alloh taolo Qur'on nima degan vaqtda, Qur'onda o payg'ambar Muhammad alayhisalom, ya'ni Muhammad payg'ambar u faqat sizlarga o'xshashli bir odam. Faqat uningga Alloh taoloning vahiy kelgan yeri bor. Ya'ni u payg'ambar faqatla. Yani inson bo'lishning sirtida uning berilgan bir vazifa bor. U nima desa, elchi. Allohning uning vahiy kelgan, vahiyni qabul qilgan bir elchi. Yani Allah bilan insonning orasida Allohning vahiyisini yetkazadigan bir elchi deb o'zi Alloh taolo bizga buni bayon qilganlik. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima degan vaqtda biz Muhammad alayhisalom bizga shu bir odam desak, uning o'ziga o'yinchoqlar qaynab ketishga hojat yo'q. Qaynasak, uni xato degan vaqtda nima keldi bu yerda desa, Alloh taoloning oyati bilan jadallashgan bo'lamiz. Alloh taolo sizlarga o'xshash odam degan bu oyatning o'zincha biz inkor qilgan bo'lamiz. Qur'on inkorchilar deyotgan inkorchilar shunday oyatni ko'rish kerak. Biz inkorchi ekanmiz yoki o'zlarimi misol. Odam demaymi deyman, lekin shunday vaqtda ichiga odam o'tib ketgandan keyin digis kelib qolganda ba'zan bir gapning o'zini. Ham bir Qur'onni yetkazayotgan, Qur'onni so'zlayotgan bir odamning o'zini murtad, murji, kofir, yahud, nasara qilishning nima ishi bor hozirgi vaqtda? Misol? Ulgu zaten burunlam şunda bir insanlarınki kildiğanlık doğruluk tuğanısıyla teyyar durup diken zaten biz kilişte burun buçup elhamdülillah. Yani bir özü ayetinin özünde Sürme ayetindeki 67. ayetinde peygamberge bergen vazife hakkında Allah Teala şuna da dedi. Ya eyyuher Resulü kulni bellig ma unzila İleyke min rabbik ve illem tef'al fema bellagte risaletehu vallahu yasimuke minen nas innallaha la yehdil kavmel kafirin deydi. Ey elçi, sen senin Rabbinin düşürülgen nesini yani vehinin özünü yetküz insanlara. Eğer onu kılmasan o yetküzüşten ibaret o vazifeni sen ada kılmasan fema bellagte risalete. O sen elçilik vazifesini ada kılmagan bolsa. Elçilik vazifesini ada qilmagan bo'lsa. Birinchi nemasi. Ikkinchi ma'nosi buniki Allohning risolatini, ya'ni Alloh tushirgan vahiyni yetkazmagan bo'lsa. Vallahu yasimuka minen nas. Alloh seni insonlardan saqlaydi. Mushunda qilgan vaqtingda Alloh taolo seni insonlardan saqlaydi. Ya'ni to'g'rini yetkazgan vaqtingda u to'g'rini
e'tirof qiladigan, uning ishonadigan, uning ergishadigan insonlar chiqadi. Chiqqandan keyin u insonlar sen kuch berdi, u orqali Alloh taolo seni saqlaydi. Yani bu yerga deyotgan oyatning mazmuni bu. Nima uchun buni Alloh taolo yetkazdi deyotdi? Alloh taolo o'zini bevosita simni ulab, lekin u mengisiga lashni yetkazib bo'lmamdi. Bu yer Alloh taolo shuni nim qilib, matavan nima deydi? Innalloha la yahdil qawmal kafirin. Alloh kafir qavmni to'g'ri yo'lga yetaklamaydi. Ya'ni insonlarni to'g'ri yo'lga yetaklash Allohning vazifasi emas degan gap. Alloh taolo o'zi deyotdiki, mening ishim emas bu. Men Qur'onni sana tushirdim. Men hidoyatni iborat va Qur'onni sana tushirdim. Sen shu hidoyatni kishilarga yetkazish orqali u insonlarni to'g'ri yo'lga yetaklaysan. Yoki to'g'ri yo'lni ko'rsatsan insonlarga. Deyotdi-da. Uning uchun bu yerdagi narsa nima desa, masalan bizniki burun o'qigan aqida kitoblarida hozir shu Tahoviy degan shu aqida kitoblardan bor bu narsa, Al-Iymon degan kitoblardan nurg'un aqida kitoblarga munosabatli oyat nimaniki, kitoblarniki 199 da bor bu. Alloh taolo tövfiq orqali, ilhom orqali shunday o'zi hidoyat qilganligi to'g'riliq shunday o'zi narsalar bor. Bu butunlay shu so'zlarga, shunday e'tiqodga raddiya. Chunki nima qilsa, u e'tiqodlar o payg'ambar alayhisolamdan burungi Yahud Nasaralarning e'tiqodidan botash narsa. Bo'lganligi uchun shu Makka mushriklardan boti, har narsa Allohdan keladi. Alloh o'zi bizni to'g'ri yo'lga yetaklaydi. Sen qoldi men bu ishlar deydiganda gaplar bo'lgandan keyin bu yerda Alloh taolo nima deydi desa, kofirlarni Alloh hidoyat qilmaydi. Hidoyatni men berdim. Uning o'zini men Muhammad yetkazibdi. O o'lib ketgandan keyin bu hidoyat qilib qoladi. Uning o'zini insonlar o'qish orqali hidoyatni o'zi topadi u yerda. Degan gap endi. O Şerut Tahavi degan deb qoldi. Ash kitobda 4-5 xil nimasi bor ekan. Bu Sofilarning o'zining ayrim bir Tahavining sharisi bor ekan. Yine başka dindikiler, başka mezheptikilerin ama özelliğe Tahavi itikat kitabı var ekan hamda. Onun gayran kaldım değil mi? Hem de her bir grup insonlar o'zi qarta bir ayrim e'tiqod yoritdiqda. O e'tiqodning beshiga islom e'tiqodi yoki bo'lmaydi deganga o'xshash shunday bir shu Qur'ondagi go'zal bir ismning o'zini qo'yib u yerga uning ostida nurg'ulg'an xato narsani o'ynab ketdik misol. Uni islomdan iborat, ya'ni Qur'on, islomniki manbasi bo'lgan Qur'onga uni selishtirgan vaqtida u hech bir zaman Qur'on to'g'ri kelmaydigan bir narsa. Va shuning uchun bu yerda bizniki devatqinimiz nima degan vaqtida Alloh taolo hidoyat deb Qur'onni ko'rsatdi bizga. Qur'onni berdi. Qur'on insonga yetakchi bo'lgan, yetakchi bo'lish hech qanday shak yo'q. İnsanı necatlıqqa apara oladigan shunday bir kitob ekanligini Alloh bizga tunishtiryapti. Amaliyotda buning eslgan insonlar o'z vaqtida nejatlikqa erishganligini bizga Alloh taolo dalil qilyapti yani. Yusabbitullohu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya va fil oxirat degan oyatmi ashnaga dalolat qiladi. Shuning uchun bu yer nima degan vaqtida bizni nejatlikqa erishtiradigan, nejatlikqa apara oladigan narsaga shunday bir sistemaga biz ergishishimiz lazım. Şu vaqtda biz bu hozir xorliqdan qutula olamiz degan gap. Bo'lmasa bu halqi arabning hikoyalariga, cho'chaklarga ishonish orqali hech qanday bir narsaga erisha olmaymiz. Zaten erishamadik-ku. Asrlardan biri, yillardan biri olsun mayli bu narsa. Asrlardan biri bizga ziyondan boshqa narsa ekanmagan narsalar bu. Uning uchun biz millat buning o'zini nima qilish lozim? O'ylanish lozim. Bir narsa arabcha yozilib qolsa, u narsa zot Allohning so'zi degan yoki Allohning so'zimikin degan bundaq narsani chiqish lozim millat. Allohning so'zi Qur'oni Karim, undan boshqa hech qanday bir so'z yo'q. Undan boshqa hech qanday vahiy yo'q. Uning uchun bu yerda biz bu yerda insonlar, ya'ni Qur'oni Karimga kelgan vaqtda, Qur'oni Karim o insonlarga to'g'ri tushuntirilgan vaqtida u hozirgi o'zi Arab mustamlikasining ideologiya sohasidagi Arab mustamlikasidan qutulgan bo'ladi. O'zi mustaqil bir Uyg'ur bo'ladi. O'zi mustaqil bir vatanni aslay oladigan inson bo'ladi. Buning uchun bu yerdagi bizning tub maqsadimiz nima degan vaqtda Uyg'ur, ya'ni haqiqiy Uyg'ur ideologiyasini yana barpo qilish. Bir narsani
Uyg'urcha tafakkur qiladigan holatga kelish millat. Hech bo'lmasa Uyg'urning manfaati uchun bir narsani o'ylanadigan holatga kelish. Ya'ni milliy mafkura deydi buning o'zini. Buning o'zini yoritish millat. Arabniki tafakkur qilishni tashlash lozim. Arabniki bu hikoyalar bilan masalani hal qilishni tamoman tashlash lozim. Bu hikoya hech bir zaman masala hal qilmaydiki, aksicha u masalani tamoman mujmallashtiradi. Yani shuning uchun zaten bu masalani hal qilolmagandan keyin buning o'zi tanib berish lozim. Bu narsa hidoyat, ya'ni Alloh taolo bizga tushirgan hidoyat emasligining o'zini, bu Arabning hikoyasi, Qur'ondan boshqa hech qanday hidoyatning yo'q ekanligini biz his qilishimiz lozim. Yani Qur'oni Karimda Alloh taolo payg'ambarga shunday deydiki, Al-Haqqa surasiniki o'zi 38-oyatdan 52-oyatgacha ama uzun yani etdim ben. Boşuna özde fala uqsimu bima tubsirun ve ma la tubsirun innehu la qawlu rasulin kerim ve ma huwa bi qawli şair qalilan ma tu'minun ve la bi qawli kahin qalilan ma tezekkerun tanzilun min rabbil alamin ve lev teqavvele aleyna ba'dal aqavil la akhazna minhu bil yemin sümme laqatana minhu al watin fema minkum min ahadin enhu hacizin degan moş ayetinin özü nimdeydi dese Allah Teala qasam qilib turib bu Qur'oni Kerim la qavlu rasulin kerim bir o'zi hurmatlik elchiniki so'zi. Hurmatlik elchining so'zi. U shoirning so'zi emas. Ya'ni payg'ambar alayhisalom deyaptiki, u elchiga biz tushirgan so'z, u shu elchining og'zidan chiqqan so'z, u Muhammed payg'ambardan iborat shu elchining og'zidan chiqqan so'z, u Muhammed hech bir zaman shoir emas deydi. Chunki Muhammed Aleyhisselam 40 yaş kirgeçilik misal hiç kandak bir yerde şairlik kılıp bir yerde şiir aytgan bir narsa yok. Mesela Peygamber Aleyhisselam'daki tercümanını okuyan adam da bunu bildi. Valla bi kavli kahin. Yani o kahinin sözü emez. Remballınıki sözlerim emez. Kalilen ma tezekker değil mi? Ayetinin özde o ma bi kavli şairi kalilen ma tu'minun. O şairin sözü emeslikke azrak mı işenmemsizler etti Allah Teala. Valla bi kavli kahin kalilen ma tezekkerun. O kahinin sözü emeslikini kişine oylap bakmamsızlar dedi Allah Teala. Demek o Muhammed Aleyhisselam peygamber buluştun burun, ben peygamberlik vazifesi birleştin burun, şairliğim kıp bakkan bir adam emez, kahinlik kıp bakkan bir adam emez. Onda koğandakin kahinliğini bilmeydiğen, şairliğini bilmeydiğen bir adam. O neymi o vaxtlarda tenzilun min Rabbil alemin. Bütün alemdeki Rabbi olan Allah'ın düşürülgen bir söz o. Bu yakun yani hulası bu yani. Bunu sen Muhammed Aleyhisselam'ın ağzından çıkan boğusu mu? Lakin Muhammed Aleyhisselam kim düşürdü diye vaxtının özünde sen onu bilişin gerek ki bütün kainatını yaratkan Allah düşürgen söz o. Hem de Muhammed eğer öz nemistin tuğup onun özünü çıkargan boğusa öz devagan boğusu dese o vaxt Allah Teala bunun cevap verip bunda deydi ki وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْاَقَوِيلِ Eğer o Muhammed bizge bir sözünün özünü tuğup çıkan bolsa din dep. Yani din namı da. Yani manım Allah Teala düşür dep özünün konudan bir nersini tuğup çıkan bolsaydı لَاَخَزْنَا مِنْهُ بِالْيَمِنِ Biz onu öz kudretimiz bilen özü halak kılan bolattık. Yani kandak halak kılan bolattı. Kandak halak kılan bolattı. Allah Teala bu yerde bizge cevap verip şunda deydi ki sümme lekatana minhul vetin. Bu bayan bu yerdeki. Yani biz halak kıvetişimiz onunki gerentumurunu üzüp taşlaş arkalık halak kıvatkan bolattık. Şu vaxtı diyorsa fema minkum min ehadin enhu acizin. Sizlerden hiçbir insan o vaxtda o Muhammed öyle bizim aramızca ara turamağın bolattı. Hiç kim bu bizdeki halakitimizce tutup kalanmaydı. Biz onu o aşında halak kılıvat attık. Hem de Muhammed Aleyhisselam'da Allah Teala halak kıvatmaptı hem de. Gerentumurunu üzüp atmaptı. Öz ecliyle ölüp gitipti. O vaxtda neme degan xulosa dese Muhammed Aleyhisselam Allah Teala'nın dini hakkında hiç kandak bir nersini to'qimag'anligini isbot aşarını isbotlanıp çıkardı degan gap. O Muhammed Aleyhisselam Qur'oni Kerimning sirtida men ölüp ketgandan keyin 300 yil keyin mushundaq bir men to'g'riliq bir narsa
o'zi o'tirg'i chiqsa, bir rivoyat o'tirg'i chiqsa, uning o'zini din qilib ol degan to'g'riliq hech qanday bir rivoyat yo'q. Payg'ambar alayhisalom bunday narsaga yo'l qo'ygan emas. Bu şu ayetni, bu şu en ahirgi kısmını okup ben acayip bir xil bo'lib ketgandim şu. Yani şok deb qo'ydiga bağlı şok edici deb qo'ydiga. Yani elektr soqqandek bana şu elektr tok tip etkendek. Hayron qolgan desizlar, taajjublanib hayron qolgan desizlar. Bu ayetni o kadar eğrilikini diyeceğim ki Muhammed Aleyhisselam qanday kötürüp bulardı şu. Elbette. Edem bazı ayetteki tahlillerini Muhammed Aleyhisselam deyilgen gaplarni o'qigandan keyin inson bunda taajjublanmay, bunda cho'chimay turalish mumkin emas-da shu. Elbette. Mushunda oyatlar boturlik bu haqlarninki andoq gaplarni qila olishi hamda shu odamni hayron his qoldiradi. Eğer Allah Teala Kur'an-ı Kerim'lik yani Allah'ın dini hakkında bir narsani o'ydigan odamni men garantimurni uzib etgan bo'lardim degan bir va'da qilib qo'ygan bo'lsa, hozir dunyoda 99% mo'lla qolmaydi. Hammasini garantimurni uzib yo'q qo'yayotgan bo'lardi. Chunki Allah haqqida, Allah'ın dini haqqida mo'shunga o'xshash nurg'unlagan ashundaq o'zi Allah'ın dini haqqida, Allah'ın dini to'g'ri kelmaydigan narsalarni to'qib chiqishliq. Bayat mesela aqida sohasida so'zladik. Dedik birinchi gapning o'zini. Bu aqida bilan tugmaydi u narsa. Ahkam sohasida va bu narsa, muomala, siyosat har sohaga ashundaq o'zi bo'lmaydi hikoyani to'qib, Qur'onda hech qanday bir dalil isbot yo'q. Onun ehtiyoj bo'lib qolsa, payg'ambar alayhisalom mandaq degan bir hikoyani yezib lekin uni oldiga qolan nabiy degan yezib qo'ysa, u hadis bo'lib chiqayotgan, u payg'ambar javob bergan bo'layotgan. U yer Allah Teala cevap veremeydigan holat tushib qolganda bundaq bir o'zi nim bo'yamdi. Yani bu oyatning oxirisida va innahu latazkiratul lil muttaqin. Xatolikdan saqlanaman degan insonlar uchun bu bir xotirlatmadir. Yani nasihatdir. Yani her bir inson men xato ish qilmasam bo'ladi, to'g'ri ish qilsam bo'ladi desa, bu Qur'oni Karimdagi nasihat, Qur'oni Karimdan iborat bu nasihatni anglagandan keyin u yo'lini to'g'rilab, o'z to'g'ri ish qilish tarafiga mang'alaydi deydi Alloh taolo. Yana o'zi Alloh taolo Sura Baqarniki 79-oyatida Fawailul lillazina yaktubuna al-kitaba bi aydihim summa yaqulun haza min indillah liyashtaru bihi samanan qalilan fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun degan mush oyatning o'zimi deydiki, bu dunyoda hamda shu berganlik to'g'riliq bir jazosini bergan to'g'riliq bir oyat yo'q ekanda, agar dunyoda bo'lgan bo'lsa, koshki. Hozir mush kazzobning o'zi hammasi yo'qib ketsa, millat to'g'ri yo'lga mangan bo'ladi-da. Yani bu oyatda shunday deydiki, qo'llari bilan yozgan narsani bu Allah'ın dergahidan, yani Allah'ın dini qilib ko'rsatgan odamlarningcha holiga voy. Yani o'zi qo'li bilan yozgan narsaning o'zini ma Allah'ın dergahidan degan odamlar Allah'ın dergahidan nima bo'ldi desa, birinchi vaylun degan do'zax kirdi degan gap, ikkinchisi qiyomat, yani dunyo va oxiratda holing qanday qilib ketasiniki. Mushundaq o'z yolg'onni to'qisang, bunda xato narsaning o'zini o'tirib chiqarsang Allah'ın nomida, Allah'ın din nomida degan gap. Bular nima uchun shuni qiladi desa, lashtaru bihi samanan qalila. Ozg'ini pul tepish uchun. Bizning mo'llal demiş qoldi hozirgi vaqtda. Ozg'ini pul tepish uchun, yani dunyolikni tepish uchun atrofiga shu bolaning o'zini yig'ib olib, ko'rsatish orqali o pul nereden kelyapti? Hozir mana o Turkiyaniki kanalimiki bir narsada uni xuloslab chiqibdi. Ular bir yerda yoki do'kon ochmaydi debdi, yoki bir yerda ishlamaydi, ammo uyning nochisi o'ltirdi, tamoqning nochisini yeydi, uyning nochi bizib olgan, ostida nochi mashina va bular pul nereden keldi debdi, shu kanalning o'zida. O yegan narsani, ichgan narsani kuzatayotgan yer va Xudodan boshqacha yana kuzatayotgan hukumat va yerda. Yevag'imiz hammasi bizga hisob bo'lamidi deb o'ylab qolmasin. Buning o'zincha ko'ztib oxirisida o'zi andakin o'zi bug'doylig'ini qilib o'tkazmaymiz degan bir yer keladi bu ish. Ashlar o'z Qur'onni kursi ochdik, u qildik, bu qildik deb
boshqalarniki baljaqisini yig'ib olib, u balani hozirgi zamon ilmlaridan mahrum qo'yiqliq misol. Turkiyaniki İmam Xatib degan maktabiga bersa, shu İmam Xatibning o'zi dinni o'rgatadi. Misol, har haftada 4 soat demdi din o'rgatadiki. Qolgan o'zi kunlari, qolgan shu 4 soatning sirtida hammasida o'zi hozirgi zamon ilm fanlarini o'rgatadigan gap. Demak, bolalar ham dindan ham fandan xabardor bo'ladi. Yani hozirgi zamonga loyiq inson bo'la oladi. Ammo bu insonlar degan vaqtda bu kursga chiqib olgan bu odamning o'zi shu nimaning o'zini shu rivoyatni o'qitish orqali buningdan 1400 yil burungi insonga aylantirdi o'zini. Bizniki o'zi yuragimizning chizmay ketayotgan yeri shu. Bizning insonlarimiz shu hozirgi zamondagi insonlarga o'xshash inson bo'lish haqqi bor. Bo'la oladi amaliyotda. Boshqa insonlar hech bir zaman aql jihatda to'van emas. Ammo shuni bo'g'izmayotgan, har xil narsalarni banaq, har xil yo'qlan narsani qo'rqitib, hali qabr azobi deyotgan, hali bilim azobi deyotgan, hali bijma deyotgan, hali Xudo o'zi ani qildi, mani qildi deyotgan, ashtaqqa yurib qo'rqitib insonlarning o'zini, uningdan uning o'zini baljaqisini ashaga yig'ib olib, uni Qur'onni o'qityapmiz, Qur'onni yodlatyapmiz degandek shunday narsalarni o'tirib chiqarish orqali o'ziga dasmi, yana başka yerden pul keldiğin kartta desmi kılıyorluk. Bu narsa kimning ishiga yaraqdi degan vaqtda buningdan hech bir inson xo'shuluqlik emas. Faqat Xitoy xo'shuluqlik ma'no, Xitoy. Chunki biz qanchalik nodonlikni qilib qolsak, Xitoy u qadar xo'sh bo'ldi bizdan. Yani Bir savol bor. Sharqiy Turkiston iborat shu davlat shu territoriyamiz, shu vatanimizdan chiqib ketgan vaqtdimi, ya'ni erkin azod yashaydigan bir dunyoga chiqqandan keyinmi yani kallasını bir türküm insanlar çirmeliş arkalık milletimizdeki hazırlık vakitteki zamanı ilimlerden mahrum kaldırış, zamanı zaman layık insan buluştan mahrum kaldırıştan ibaret bundak bir suikastın özüne kılıklık. Bunun özüne oturup sözlegendeki o bizi kaydımıza kalpak kalmaklık mesela. Şunun özünü bilmeyen adam yok mu? Azrak uqa adamın hemisi bilinlik bunun özüne. Ziyalilarımı biliklik. Ziyalilarımı kapıldığı yerlerim var. Ne için diye vakıda bu ziyalilarımı şundak namzu kıygan muqagandıkında supul içip gedirken hemmesi. Şu mihrap tuğan bir aşağıdaki savaşsızlıki sözlevatkan gipini toğru olsun, hata olsun 5. yıldan iştip aşağıda oturup anlap çık gedirken de toğru olsun, toğru maqo. Hata olsun aşağıdaki bir eğizge kılıp qarım, ma gapning özü qanday gap ma digili yarmaygan gap. Yani bunu da ben şunu bir deymen ki ziyalilerimizin kallasını silkiş gerek ki toğrunu toğra, hatanı hata diyalaydıgan bir yürek buluş gerek. O ya devatkan Arap gapning hemmesinde o Xudoning so'zi emas o. O Allah'ın diniga, Allah'ın peygamberiga çaplagan böhtan, yalgan gaplar jiq uning ichida. Masalan, ben davomli deyman, shu nimaniki Türklarniki jamiyasiga kirsak, juma kunisi xutba qilgan vaqtda imom deydi. Aşı rivayet o'qigan vaqtda qal ev kema qal deydi. Bu nima degan bo'ldi desa, o payg'ambar alayhisalom shunday degan yoki shundaqaroq bijman degan. Tutam yo'q bir gap. Shunday degan yoki shundaqaroq bijman degan deydi-da misolda. Mushunday gapga ishonamizmi endi bu yerda? Shuning uchun o'zi her qanday mayli diniy sohadagi insonlar bo'lsin, mayli ziyoliy sohadagi insonlar bo'lsin, bizniki xalqimiz kallasini silkib o'tish lozim. To'g'riga to'g'ri deya olish lozim. Xatoni xato masini deyotganing, qilayotganing xato deya olish lozim. Avlodlarimizni ashundaq yerdan qutqizib olishimiz lozim. Ularniki dasmi qilib ularning o'zini vayron qilib o'tish uchun yo'l qo'ymasligimiz lozim. Buningga yurakli insonlar o'tirib chiqish lozim. Nima chiqmaydi buningga? Bizdeki bu namaz to'g'risida 3 vaqt namoz va Qur'onni degan o'tirib chiqarib qo'yganligini ash deb qo'ygandan keyin ashning o'l jadallashlikki u yerdagi insonlarniki shuncha yo'la vayron bo'lib ketishdan hech qanday odamniki nimasi yo'q, chatiq yo'q. Sen bizlar jadallashgan o'rni shu insonlarning o'zini shu yerdan chiqarishga, ya'ni insonlarimizning o'zini to'g'ri bir yo'lga yetaklashga, to'g'ri yo'lni kuch chiqarsachi be. Neçilni yaxşısı sərliyə çıxıb bulanmadıq.
Aşı etrafında işli dökersen şu mesela şu. Sili Hmm. kendine sili çıtıla. Yeni şu. Hmm. Ama hazır hem de kopap aşı bir bu namazın rekat saati yok, vakti yok. Diğerliğe Kur'an-ı Kerim'de. Köstü benim namazın vakti var ki o adamı 5 tepte tutamam. Seni 3 tep tapkallar ama yine burunmu çakaletini kılıp bilmelerini yizipten düşün. Efendim, hakiki erkek olsa tamam. Ekranga çıkıp, nam ya, başkalarga nait çoğun alım bolgandan keyin, dese olmam, yetkisi olmam neçe vaqtın yankısı. Şunda tırışıp baktım yani şu. O gapni qilmada, yani o endi selega bu vazife selega tushgandan keyin, selamdagi ko'kragiga kirib chiqqandan keyin bo'layotgan ishlar endi shu odamning aqli ajoyib. Ama ben şöyle Aqli bayat. dedim. Misal Hı namazdaki hı. 3 tal namazın ismini taptık Kur'an'ın özde. Vaktini hı. 3 tal vaktini taptık. Tamam. Eğer şundak bek bilip ketken adam da olsa 5 namazın ismini teppesin Kur'an'ın özden 5 vaktini özün teppesin. Ben şöyle ben hatalaşıp ben mayette ben epo sorayım moş ekranın özde epo sorayım dedim ki ben. Yani ne diyişim gerek Hı. öyle? Allah'ın Şunun özüne için bu emanet. erki nas ne mi diye vaxtda bu ılqı to'g'ri xato emas masala. Mutaassiblik, radikallikda bu erki naschi kallasini to'g'ri ishlatmay bu xato narsani o'zi qabul qilib u narsani davomli to'g'ri deb his qiliqliq. Ammo to'g'ri bo'lsa, sen uni Qur'on solsa din bo'lgandan keyin, Qur'onda shu narsa bo'lsa bo'ldi. 5 namoz yo'q bo'lsa, Qur'onda bo'lmasa, u vaqtda sen maxsus 5 namoz degan narsani o'zini o'ydirib chiqarish kerakmi? Qur'onda bo'lmasa, qilma u narsani o'zini. Qur'onda bo'lmagan narsani Alloh taolo hisob olmaydi. Hmm. Bu yerga olsam 10 qo'l tomoq yeyishvami Qur'onda? 10 put bilan kirishvami? Qur'onda u narsa yo'qmi? Sen so'l qo'ling o'lyapsan, 10 qo'ling o'lyapsan, Alloh taolo uni hisob olmaydi. Sen faqat haromni yeyapsan bo'ldi. Hmm. Masala bu. Gayet mühim. Mühim gap. Bayatel Seminen Kalila degan ayet okudular. Öyle ayet şu. Hmm. Az pulu satmışsın dep şu. Hmm. Yeni bir sigara süre Yasin'de uzak bir yurttan şehrin sırtındaki bir yerden ki kilep özünün kalmaya değdi o. Bula hiç kandak ücret, hiç kandak bir hak talep kılmaydıgan kişilerge ergişinler deyler. Değil mi? Doğru. Endi bu biz birazını bu programda qilganga yoki bu gaplarni qilganga bizga bersa haq vermaydi. Ama Sizga Angliyani Angliyani maash naqi beradigan. yuribdi, Angliyani yo'lab o'tib deb mandaq narsani qo'ydi-ku bular. Hiç bir odamga bo'xton chaplashdin, qora chaplashdin, yolg'on gap qilishdin. Hiç bir zaman o'zi tap tatmaydi bular. Chunki bular Xudodan qo'rqmaydi. Uning Shu uchun bular gapni har qanday gapni qilishdan yanmaydi. Soqol bilvoq tutgan odam, bizdan 15-20 yosh cho'ng odamning o'zi ashidaq turug'lig'in, shu Angliyadan buni meni Angliya ish qilyapamish. Sen buni hech qanday daliling bor misol? mushu Agar gapni meni ish qilgan qilishni bo'lsa, maoshimni bergan bo'lsa, bu yerda ishxon tutib bergan bo'lsa, men nima degan huzurlanib turib nima so'zlatdim buning o'zini? Shuni erishamayapman-ku. mushu gapni isbotlamaydiganligini o'zlari bilmaydigandir bu. Allohning oldida qiyomat shu. Har bir so'zimizdan javobgar bo'lganligimizni bu Kur'an okugan bu özlünün hadis kitaplarından bağlamışsın şu. Ama en güzel ahlak. Kanun ve ahlakın şu bu kadar töhmet bilen hem de sen ne güvenmek şey şu. Allah bu şimdi Allah başka bir Allah'a şeyden özür bir vakit şu. Doğru. Bu adamlar hem de. Ama Allah'ın tileyimiz, davamlı biz çıraylık gap qilamiz. Biz o'qib qo'ymasdan uni bilish bilan oxirlashtirayli. Bilsak, o bilim en oxirgi verib Qur'oni Karimdagi haqiqat bilan yuzlashidi, o'zimizni qutqizadi, atrofimizdagini qutqizadi. Shu vaqtda biz dunyo va oxiratda nijotga erisha olamiz. Yani bir ayetning o'zida Sura Yunus'daki 69-oyatida Qul innallazina yaftaruna alallahil kaziba la yuflihun degan oyat var-da. Allah Teala'ga yalganı tuqqan adamlar mangu o'zi o adamlar nijotga erishamaydi. Biz şu Allah'a, Allah'ın peygamberiga, Allah'ın diniga chaplangan iftira, yani yalganning oqibini manganligimiz uchun
yolg'on dinning orqasidan manganligimiz uchun, o'ydirilgan dinning orqasidan manganligimiz uchun bizniki kunimiz bu bo'ldiki, biz nijot topolmadik. Agar biz nijot topamiz degan vaqtda qanday qilishimiz kerak degan vaqtda Sura Baqarniki 2-oyatda hudal lil muttaqin degan oyatning oxiri ulayk ala hudan min robbihim va ulaykumul muflihun. Ya'ni Qur'oni Karimni o'ziga yetakchi qilgan odamlar nim bo'ldi ekan, xatolikni saqlangan bo'ldi ekan, xatolikni saqlangan odamlar nim bo'ldi ulayk ala hudan min robbihim. To'g'ri yo'lning ustida bo'lgan bo'ldi ekan. To'g'ri yo'lning ustida bo'lganlikni nim bilan isbotlaymiz degan vaqtda va ulaykumul muflihun. Nijot deb söylen. Biz agar ishimizda g'alaba qozonsak, yo'limiz to'g'ri ekan degan gap bo'ldi. Agar biz ishimizda g'alaba qozonmasak-chi, biz xato yo'lda ekanmiz degan bo'ldi degan Alloh taolo bizga buni ko'rsatyapti. Shuning uchun biz mag'lub bo'ldikmi? Hozir mag'lub bo'lganligimiz aniq-ku. Undaq bo'lgandan keyin biz yo'limizni to'g'ri tutanmaganligimizniki isboti bu degan gap. Ham bu vaqt kelgan vaqtdami hech bo'lmasa yo'limizga qarab boqishimiz lozim. Bu yerda biz to'g'ri ma'notimiz xatomi? To'g'rilashimiz kerak. Yunus 69 dedin mi hayatta? Ben Yunus 100. ayette mi kuşak okuşunu ötünüme kırındaşladım. Hem de yana yukarıda bir akor dep öttük. Peygamberin vazifesi hakkında peygamber desek hem hemmesi kirdi o. Nebi peygamber, Resul peygamber hemmesiga. Şunun için bu yerde elçi. Yani elçilik vazifesini elçi nemini sözleydi diye vaqtda elçilik yetkizdiğin narsa hakkında Kur'an-ı Kerim diyene Necm suresindeki 3-dan 7. ayetigachilik va ma yantiqu anil hava in huwa illa vahyu yuha allamahu shadidul quwa zumratun tastawa va huwa bil ufuqil a'la degan mush oyatning o'zida bizga tafsil bayon qildi. Ya'ni u elchi o'ziniki yanchug'idan chiqarib bir narsani so'zlamaydi. O'zining havoyi habisi bilan manda desam bo'ldiganga o'xshaydi, bizning mo'lchaqlik o'xshash. Manda desam bo'ldiganga o'xshaydi, bu xalqning o'zi oldi manda deb qo'ysam bo'ldi-ku deydigan bir odam emas degan gap. Uning mas'uliyati va ishi u. Şunun için o kıyamet günü Allah'ın aldığı hesap verdiğin gap, insanların aldığı mı özü hesap kitap kılındığın gap. Şunun için o yer nimdeydi dese, o özündeki havayı hevesi bilen sözlemeydi. Nimin sözleydi o vaxtda? İn huve illa vahyu yuha. Allemehu şedidul kuva. Yani onunla kuşluk bir özü elçi, yani bir perişte onunla talim bergen vehinin özünü sözleydi. Yani Allah'ınki elçisi olan yani Cibril yani vahiy periştisi onun özü bergen vahiyinin özünce insanlara sözleydi. Başka nerede sözlemedi. Bu elçilik kıldığı işim o. O elçi Kur'an'ı taşlap koyup özündeki konu tatkan boyunca yani bana elçilik verildi ne mi desem hesap deydiğen o bizdeki dadının dadıcını ya şodicin emez. Bizge özü dadıcanlık verildi hem ne mi kısak boludu deydiğen bundaq insanlar emas. Yani Allah Teala belirlep bergen bir territoriya var, bir özü daire var. Şu dairenin çıkışkı bulmaydı. Onun için bu elçiler nemin kılıp diye vaqtida fakat Allah onunla vahiy periştisi bildirgen vahiyden başka narsani o sözlemeydi. Yani özü Sura Baqara 170. ayette ve iza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bel nettabi'u ma alfayna alayhi aba'ana evelev kana aba'uhum la yaqilun şey'e ve la yehtedun. Yani bu yerde hem karşı tarafga qarta Allah Taala devadı da insanlar tarafga ulaga Allah tushirgan narsaga yani vahiyga yani Qur'oni Karimga ergishinglar deyilsa o insanlar nima deydi desa biz ota-onamizniki yo'liga ergishimiz deydi. Evvelev kana abahum la yaqilun şey'e ve la yehtedun. Ularniki ota-onasi aqlni ishlatib baqqanmidi va to'g'ri yo'lni tepib baqqanmidi deydi Allah Taala. Bu nima degan gap degan vaqtda misal biz madaniyatimiz sohasida radikal turish gunoh emas. Masalan o'zi
özümüzdeki atlas ko'ynaklarimizni, özümüzdeki do'ppillarni yaratmaydigan holatga chiqib olishimiz bu to'g'ri emas. Bunga radikal holatda biz bu özümüzün medeniyetini saqlash bu bizga nihoyatda muhim bir narsa, chunki bu Uyg'urlikniki simboli. Ammo bilim sohasida aktiv turishimiz lozim. Atam mani degan yoki ota bobamiz mani degan deb lekin shu yo'ldan chiqmayman deyish bu to'g'ri emas, to'g'ri narsa emas. Ota bobamiz agar u yo'lda xatolik o'tkazgan bo'lsa, u xatolikni xatolik deb qabul qilib lekin shu bo'yicha menish bizga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun biz kallamizni ishiltib, ota-onamizni qilgan ishi o'zi javobgarlik tortildi. Endi bizning kallamiz bo'lgandan keyin kallani ishiltish vazifasi bizga keldi. Shuning uchun biz kallamizni ishiltishimiz kerak, aqlimizni ishiltishimiz kerak. Şu arqılıq biz to'g'ri yo'lni tepishimiz kerak. Alloh taolo uning uchun bu to'g'ri yo'lning o'zi Qur'oni Karimdan iborat. Qur'oni Karimni o'zi Qur'oni Karimni yaxshi aqlingni ishlatib turib o'qigan vaqtingda undan cho'qim o'zingni maqsad qilgan bir to'g'ri narsaning o'zini topa olasizlar deylik. Uning uchun butun o'zi har sohadagi qarindoshlarimiz hammasiga qilgan tavsiyalarimiz shu. Bizniki şu azap uqubat, shunday o'zi nihoyat dahshatli bir kunlarniki beshimizga kelishi, bizning xato yo'lda manganligimiz, xato bir dinning oqisiga kirib olganligimiz, uning uchun o'zi biz to'g'ri bir Alloh taolo ko'rsatgan to'g'ri dinga ergashishimizning nihoyat zarur ekanligini bu yerdan biz bilishimiz lozim. Aslında okunan hazırlık ayette hem başka ayetlerimi çıkkın şu. Ata-ananlar eğer sana hata yolda mangan bozcu, aklını işletmeyen bozcu diyor. Bir yerde her zaman koda burundan kelgen dersilerden gumman bilen karışımız. Onu Kur'an'ın elgikidin, Allah'ın kitabının elgikidin ötküzüşümüz gerektiğini bizge. Şunu söyledi Allah. Onun için her zaman innovation deydi mi İngilizce? Yenilik yaratış taraftarda buluşumuzda. Atalarının yolu, atalarının dini, o da demez. Allah hiç kaçan onu demeklik. Yine o İmam Ebu Hanife belgen pertiva 1900 yıl, 1200 yıl akışı. Bunun terabi olan olsa sen onu ekilip hazırlık işletme. Yeni bir nas çıkamam sen. Senin kallan var. Aklın var şuna mı ya? Kur'an var. Allah'ın kitabı. Demek şu bir yerde şu. Biz kandaklatımız deseniz daim. Madem verdim. Vakit önemi yok. Hesap bulamadı hiç kanda bir alem. Ama bizim itikatlı bakan bu. Enenevi din de vakit önemi var ki biz üzümüzün cesedi bu dünyada yaşaydı. Ama 1900 yıl burunga seyahat kılımızda biz şu kendimiz aşağıda yaşaş kanını kılıdı. Ya böyle planlayız. Ya bu halatta bir vakti yaşayamayız. Doğrunu tapamayız. Böyle halatta kitibat edemiz. Çok işler. Hem de aşın devatkan adamlama Peygamber Aleyhisselam'a nispet verilgen şu yalgan rivayetini bazağı sep yaşavadı. Ama Peygamber Aleyhisselam'daki yegen tamakları, kiygen kiyimleri, katnaş özü vasıtaları hemmenin özüne şey okup hakkı tercüme kılıp verdi. Özü şu işini birisini kılmaklık. Kolu qarsak iPhone 15 kolu da düşmeydi hazır bugünkü günün özünde misal Samsung Galaxy'nin o 25-30'u onun koldu ba. Demek Peygamberniki zamanında yaşavatkan insanlar bundak nersini işirtişme asli hata. Özünü devatkan gibi özünü kılaşımı doğru kelmeydi bu insanlarınki. Onun için onu özü keler katımda inşallah bütün özü peygamberlerinki sünneti nime degan to'g'riliq to'xtalamiz. Shuni hozir biz e'lon qilib qo'ydik. Shu e'lonning o'zini chiqarib qo'yamiz. Barliq payg'ambarlarning sunnati nima? Ashuni o'zini yozib qo'ysa bo'ladi. E'lon qilishni chiqarlar. Shu sunnatning o'zini biz kelar qatimda tafsili bir yaxshi o'tirib qo'yamiz. Nima ish qilishimiz kerak ekanligi, payg'ambarlar nima ish qilgan har zamonlarda uning o'zini biz shu vaqtda inshaalloh tafsil to'xtalamiz. Kur'an'da Allah'ın sünnetini ayetlerin bağı var mı şu? Sünnetullah'da. Peygamberinin sünneti xas sünnetke. Mesela özü to'qilgan sünnet mi yoki Alloh ko'rsatgan sünnet mi shu vaqtda misli edaqdaymiz ham u mavzuga kirib qolsak hozir mana bu mavzu shaxlab o'tirib ketib qoldi. Shuni vaqtgacha so'zlaymiz. Bugun mana bu Allah'ın sünneti doğru yakınmaydı şu şunun şu.
Hani kıstırıp koydum arkadaşlıkçı. İzilip baksın. Yana o'zi yana bir payg'ambarga bo'lgan yana bir vazifa Alloh taolaning vazifasi nima? Alloh taolo u payg'ambarga bergan vazifa nima desa, yani payg'ambar va Allohning o'rtasidagi munosabat haqida to'xtalishda bu yerda. Allah yuqorida biz tushundigan Alloh shu bir va bor bo'lgan Alloh u vazifa berguchi zot payg'ambarga. Peygamber çoğusu vezip ağan bir zat. Yani bu yerdeki biz anlaştırıp koysak bulmaydı. Peygamber ayrım bir kitap düşürgen, Allah Teala ayrım bir kitap düşürgen Kur'an-ı Kerim'de ibaret. Peygamber mi onun yerişip yen bir özü yen bir dinin özünü icat kılıp onun özü bir nesli kılan. Degендek bunda bir nesni peyda kılış o bütley hata. Onun için bu yerdeki nesni ne bilirse Allah Teala peygamberge vezip vergen elçilik vazifesi onun özü vehin düşürgen, o vehinin özünü insanlara yetkizmiş arkalık, insanlara doğrunu görsüp koyuş. Bu vazifesini vergen. Yani bellik mavuzla ile gitgen. Yani bu Kur'an-ı Kerim'deki 100, Sure En'am'daki 106. ayette İttabi ma uhiye ileyke min rabbike la ilahe illa huve ve ya'riz anil müşrikin diyen ayetinin özünde şunu bayan kıldı yani. Sen Rabbinden sana vehiy kılıngan neslige ergeç. Allah Teala bunu devadıdı. O vehiy kılıngan nesli neymiş? La ilahe illahu. Allah'ın başka hiç kandak ilah yok. Ya komaydı Allah'ın başka neyse ilah emez. İlah bolanmaydı. Digen moşu özü ayetke yani moşundak özü vehiyliğe ergeç. Yani bir tal vehiyinin özünü bu yani bir cümle vehiyinin özüne misal keltirişlik yani Kur'an-ı Kerim'den ibaret bütün moşu vehiyge ergeç diyen gibi. Ve ariz anil müşrikin. Allah'ı şirk keltirişlerden çok sen jiraktı. Bu ne diyen boldu ise sen müşrik olma diyen gibi. Sen müşrik olma diyenin özü yani bu yerde Allah'ın bar ve birliğini sen özü tunuştun Allah'ın vehisiye geç. Ama sen özeni hiçbir zaman ilahlaştırma sen. Bu ne diyen boldu diyen vaxtıda sen özeni xahişinin özünü dini sokuş arkalık o dinni ayıntıdığan, dinnin özünü ebceş kıldığan işini kılma diyen gibi. Bu noktada etken vaxtı mı o Peygamber Aleyhisselam'daki özü hiçbir zaman bir rivayetlerinin özü Peygamber Aleyhisselam'a nispet verilgen bu rivayet hiçbir zaman dinnin içi kiramaydıganlığı, dinnin içi kırdırışının özü müşriklik ekenliginin özünü bildirdi. Çünkü Allah Teala Kur'an-ı Kerim'den Sure Hud'un 5'ide mi eğer öz nemelki Elif Lam Ra kitabın uhkimet ayatuhu sümme fussilet milletin hakimin habir Allah ta'budu illallah diyen ayetin özü mi? Allah'ın başkasındaki söz onun kirip kalgan vaxtda Allah'ın gayrige ibadet kılıp kaldıganlığı insanlar. İbadet kılgan vaxtda ne oldu? Allah'ın başka bir nesige ibadet kılgan vaxtda insan ne oldu? Allah şirk keltirgen oldu diyen. Demek bu yer Allah Teala peygamberinin ben moş işini tuğsu vardı diyen. Yani Sure En'am'daki 50. ayette "Kul la aqul lekum indi khazainullahi ve la ya'lemul gaybe ve la aqulu lekum inni melek in ettebi'u illa ma yuha ileyye kul hel yestevil a'ma vel basir efela tetefekkerun." Moş ayetin özünde deydi ki Peygamber Aleyhisselam Allah Teala deydi sen ulağa meniki menin de Allah Teala'nın hazinesi var demeyme. Yani menin de Allah'ın hazinesi var demeyme. Çünkü ondak neresi yok menin diyen gibi. Ve la alemul gaybe ve ben gaybini bilmeyme. Ve la aqulu lekum inni melek. Men melek yani perişte mi demeyme. Özden ben periş demez ben. İn ettebi'u illa ma yuha ileyye. Fakat ben bana vehiy kılıngan nesige erişimi. Dep moşun deydi Allah Teala. Yani bu diyen gap ne oldu dese menin de özü bütün Allah'ın hazinesi bakime hemen bilime dep demeyme. Çünkü ben hiç ders bilmeyme diyen gap. Fakat Allah Teala bana vehiy kılgan nesini başka nesini bilmeyme. Yani özü ve la alemul gaybe. Gaybini bilmeyme. Hazır ne devadı Molla? Peygamber Aleyhisselam opat bolgandan keyin kıyamet kayım bolguncha arlıqda Peygamber Aleyhisselam bergen haberlerini devadı hazır. Mesela. Kıyamet yakınlaşkanca andak olamış, falan vaxtı andak olamış, Şam diyarda andak olamış. Digendek özü
o Muhammed Aleyhisselam'daki ümmetleri 70 neçige bölünüp getirmiş. Va kaza aş haberin hemmesini Peygamber Aleyhisselam belirtmiş. Aldın ala haber öğretmiş. O hal ol ki Kur'an-ı Kerim'nin deytisi gaybni men bilmeymi de. Emeliyatta Peygamber Aleyhisselam gaybni bilmeydi. Aldın ala. Yani bunun keyin keldiğin işinin özünü Peygamber Aleyhisselam bilmeydi diyen gep endi. O da bilmeydi dese Peygamber Aleyhisselam bilmeydi de. Sen onaki özü derecesini düşürüp ettin deydi. O fırkatı Naciye'de Allah Teala o yerde o Muhammed sizlere okşaş bir Adem deyiklik. Adem digerliktilla mesela men ya yenbes ya yenbesi. Bunu da kim kişi bilemdi? Bilmeydi. Fakat tahmin kıldı. O şundak kitibas dünya mandak buluş mümkün deydi. O ya şundak boldu ya bolmaydı. Mesela. Mümkün degen nersinin içine hemen eskirdi. Onun özü mümkün degen gapning özünden o adam gaybni bilgenlik kip çıkmaydı. Şoň bu ýerdeki näse näme diýen wagtda o Peygamber Aleyhisselam neme özü wafat bolgandan keyin boldygan işler hakkında ya olmaydı şu hayat wagtynda falan mandak boldu, putan mandak boldu, on sahabynyň özü cennet kirdi degende bu rawayatynyň hemmesi ýalganlygyny özü gösterdi. Yani özü Sure 9. ayda kul ma kuntu bid'an minar rusuli ve ma adri ma yef'alu bi ve la lekum in attabi'u illa ma yuha ileyye ve ma ana illa nazirun mubin. Moş ayetin özüm ne deydi Allah Teala dese ve ma kuntu bid'an minar rusuli. Men peygamberlikten alaydı yeni bir näsini ijat gaýrym ýok deydi. O nim degen gep dese o peygamber keliş bir yeni iş emas diyen gep. Meniki peygamber, Allah Teala peygamber kılıp yani el çıkıp evetkenligi bir yeni iş emas. Menotun burun nurgun peygamberler kelgen diyen gep. Siz bunu hayran kalıtamsınız. O bunda hayran kalacak iş emas bu diyen gep. Ve ma adri ma yupalu bi wala bikum. Men sizlerge maňa näme boldyganlygy we sizlerge näme boldyganlygyny bilmeýin. Kıyamet günüsü men cennet kirmemmi, cehennem kirmemmi, onu bilmeyme. Ve sizlerinin neye bardıgan, neye turduğanlığını bilmeyme. İnsanlar hazırındaydı o. Peygamber cennet kirip oldu. Bütün hemmesi peygamberin pişiki eslip cennet kirip olmak için onu şefaatini eslip durup. Ve hal ol ki Allah Teala bu yerde peygamberinin özü devat dedi ki men manın neyin bolduğanlığını bilmeyme. Çünkü o peygamberimi Allah Teala onunla elçilik vazifesini bergendekin o normal adamındaki vazifesini onunki vazifesine çıkat eğir diyen gibi. O vazifeni tuluk ada kılaldı mı kılamadı mı? Kılıç yarıyadı kançılık hatalık ötkazdı. Kançılık kam özüne icra kıldı. Bunun hemmesi Allah Teala onu bildi. Kıyamet günüsü onun hesabını aldığan gibi. Şoň özü yani bir ayetin özünde elçiler ebirilgen kövm ve elçilerin hemmesi kıyamet günüsü meseleler tartıldı diyen ayeti var yani. O elçi kalganlyk üçün Allah Teala onun peygamberlik bergenligi üçün o bütün işler eçilip onun hiç kandak sual sorak bolmaýan iş ýok. Onun hesabı normal adamlykydan eğir boldygan gep. Çünkü vazip eğir bolganlygy üçün. Şonuň üçün bu ýerdeki näse näme diýen wagtda biz özü o peygamberler hakkında tokulgan o tokulma rawayatını peygamber moşunda deptike o kıyamet yakınlaşganda andak oldu ki mandak oldu ki cennet andak oldu cehennem mandak oldu diyen gaplige biz işenmesligimiz lazım fakat Kur'an'daki işinişimiz lazım. In attabi'u illa ma yuha ileyye yana yuqurqa oxşaş men faqatla ma vehi kılıngan näsige ägişime ve ma ana illa nazirun mubin ve men faqatla bunun ägeşmegen adamlaryň özüne akıbetinden agahlandırıp koyuş vazifem ba deydi. Bunu ergeçmesen kıyamet günündeki halın sel çatak oldu. Bunun sen dikkat kılıp koygun dep koyuş vazifem ba meniki dep Allah Teala bunun özüne peygamberge devatıdı. Yani bunun asasen peygamber hakkındaki gayb yani berilgen yani bu hazırki dünyada bunun keyinki vakitlarda ve kıyamet günüdeki kıyamet günü hakkındaki berilgen özü peygamber hakkında yazılgan aşı ravayatındaki hemmesiniki yalgan ekenligi 100% yalgan ekenligini muş ayetin özü ispatlap durur diyen gibi. Yani bizdeki qarindaşlarımız yani okugan
Arapça o'qigan qarindoshlar bundaqlarga diqqat qilish lozim yani. Yana o'zi Sur Yunus'daki 15-16 oyatlarda ve iza tutla aleyhim ayatuna beyinatun qalellezine la yercuna liqa'ana ati bi Kur'an'ın gayri haza ev beddilhu kul ma yekunu li en ubeddilehu min tilqai nefsi in ettebi'u illa ma yuha ileyye inni ekhafu in eseytu rabbi azabe yevmin azim. Boş ayetin özünün nemdeydi diye vaxtda o insanlarga, o kafirlarga yoki shu Yahud Nasaralarga bizning oyatlarimiz o'qilgan vaqtida, hamma narsani ochiq tushuntiradigan oyatlarimiz o'qilgan vaqtida qalallazin la yarjun liqa'ana biz bilan uchrashishni umid qilmaydigan insonlar eti bi Qur'an g'ayri haza. Mush Qur'ondan boshqa bir narsani bizga keltirgan yoki o baddilhu yoki buni o'zini amlashtirib etgan deb mushundaq o'zi degan edi. Aşılağa sen şundak deyin ki ma yakunu li en ubeddilehu min tilqai nefsi. Men öz xahişim bilen onun özünü özgertenmayma. Onun özünü öz nefsimden keltir özemdeki koğumdan çıkırıp bir narsani keltirenmayma. Menmu in ettebiu illa ma yuha ileyye. Menmu faqatla manga qilingan vahiy qila erişime. Men o özemli koğumdan bir narsani çıkırıp özemli xahiş bilen bir narsani sözlevatqa yerim yok. Devardı, muşun devardı Allah Teala. Demek ki bu yer neymi diye vaxtda peygamber hiçbir zaman öz xahişi bilen bir narsani öz din namıda sözlemegenligi, Allah Teala'nın vahiyisini insanlarga, Allah Teala vahiyini insanlarga yetkizgenligi dedim ibaret muşunun özünü bayan kılıvardı. Yani ahirisida inni ekhafu in eseytu rabbi azabe yevmin azim. Eğer men asilik kısam, yani bu Allah'ınki Allah düşünmegen näsini, Allah vahiy qilmagan näsini özünü menmiş Allah'ın vahiysi dep insanlar diş, bu nimqalıq dese Allah'a asilik qılganlık. Eğer aşındaq asilik qılgan bolsam, kıyamet günü bolduğan azaptın qoqma. Eğer asilik qılsam, men bu azap boludu bana, men bunu qoqma dep muşun devardı. Endi bizniki insanlarımız diyor diye vaqtda bizning mollalar hiç bir zaman Allah'tan qoqmaydı. Eğer Allah'ın korksa, Allah'ın azabını korksa, bu insanlık qanday qilish kerak desa, Allah ve Allah'ın dini ve Allah'ın elçileri ve Allah'ın elçileri ergeşken sahabeler hakkında to'qilma rivoyatlarning o'ziga ergeşmesligi ve bu din deb o'zi uningga itoat qilmasligi ve uni qabul qilmasligi lozim. Yani shuni qabul qilganlikning o'zi nima degan vaqtda Allohga osiy bo'lganlik bo'lib degan gap. Bu osiy bo'lgan insonlar demek ki Allah'dan ve Allah'ın azabını korkmayan insanlar diyen gibi. Korkmay ağırlığı Arap bir şeyhe binen çıkarıp diken. Bana Kur'an ve Kur'an misli kitap verildi depçi. Aşkına korkmay deydik ama. Bu değil şu Muhammed Aleyhisselam asi olduğunu yapamaz mı? O derecede emdi şu. Hem de bu yerde üstüne Allah ve Kur'an ve Muhammed Aleyhisselam üçünün özüne xulaslagan vaqtida nurgun insanlar bizim devardı. Yani bu adamlar Allah bilen peygamberin arasını arıp etti. Allah bilen özü dinin arasını, kitabının arasını arıp etti devardı da. Bu yerde arıp qaraydigan yer var. Arıp qaraydigan yer nima degan vaqtda Allah bütün kainatı yaratgan zat. Peygamber bir insan, o elçi bir insan, Allah Teala onun vahiy tushirgan, o vahiyni yetkizish vazifasi berilgan bir kishi. Yani bunu bunda tushunishimiz lazım. Hiçbir zaman o peygamber, o elçinin özü o'ngchivashqa yana bir yo'l paydo qilgan bir yeri yok. Yani özü sünnet-i Resulullah degan özü narsa dunyoda Qur'oni Karimda mavjud emas. Bundan. Bu nima degan vaqtda sünnet-i Resulullah Sünnet-i Resulullah Kur'an-ı Kerim zaten yok. Sünnetullah. Yani Allah Teala düşürgen, Kur'an kösetken yol sünnet dep atılıdı. Peygamber o Kur'an'ı yetkizgen hem şu Kur'an kösetken yoldaşı mangan bir kişi. Yani bu yerdeki özü neyse bu. Yani bu yerde hiçbir zaman biz başka insanlara okşaş Xudo bilan o'zi
payg'ambarni arib, u Xudoning dini mavu, payg'ambarning dini men mayat mavu deb ikki tal din paydo qilish bu Qur'oni Karimda aslo mavjud emas. Shuning uchun bu yerda Allohning payg'ambariga nisbat berilgan yolg'on rivoyatlarni din qilib olish va din deb uni e'tirof qilish tamoman o'zi bu Allohga sherik keltirganlik, undaq insonlarniki hech bir zaman dunyo va oxiratda nijot topolmaydiganligini Alloh taolo Qur'oni Karim deyapti. Ya'ni zaten biz dunyoda shu yolg'onlarga ishinib nijot topolmaganligimiz hozir aniq bo'ldi. Bundan keyin bu shu yo'lda davom qilaversak, biz abadiy nijot topolmaymiz. Shuning uchun biz bu yerda buni biz yaxshi tushunib olishimiz lozim. Ya'ni nijot topamiz desak, to'g'ri yo'lda menishimiz lozim. To'g'ri yo'l bizni nijotga qapiradi. Alloh taolo u yerda bizga to'g'ri yo'l nima deydi desa, Qur'on ko'rsatgan yo'l u to'g'ri yo'l deb bizga buni bayon qilyapti. Shuning uchun qarindoshlar buni texmbek yaxshi muloyiza qilishni, yaxshi tafakkur qilishni umid qilamiz. Bir savol so'ray. Meni hozir bular nima deydi desalar, mana bu tangaga Turkiyadagi tanga. Va bir yuzida Atatürkning resmi bor. Yeni bir yuzida 1 TL degancha 1 degan surat bor. Nima xat bor. Bundan biz 1 TL ekanligini bilalaymiz-chi. Ama bular nima deydi desa, bular deydiki bu Qur'on bir tarafı, ma hadis o tanganing yeni bir tarafı. Şunun bilan bu İslam bo'ladi deydi. Yakın mesela bir tarafı Allah, bir tarafı Muhammed Aleyhisselam. Bu ikisini ayrı bitemeyimiz deydi. Bu gap to'g'ri mi? Bu gap to'g'ri mi? Allah bay degan o'xshash bütün koinot yaratgan zot va Qur'oni Karimni tushirgan zot va Muhammed Aleyhisselam payg'ambarlik vazifasini bergan zot. Bunun eti Qur'oni Karimda Allah deb atildi. Payg'ambar desa o payg'ambar bizga bir inson Qur'oni Karimdagi oyatga asosan uningga Alloh taolo tarafından vazifa berilgan bir kishi u hech bir zaman o'zi o'ngchi boshqa yana bir dinni paydo qilish, to'qib chiqish nimasi yo'q, vazifasi yo'q, o'ngchilik iqtidori yo'q yani. Muhammed Aleyhisselam o'qimagan bir odam, yana o'sha odamlarning tili bo'yicha aytgan vaqtida o'qimagan odamniki bunchalik o'zi bir cho'nqur ma'noga ega bo'lgan bir kitoblarning o'zini paydo qilishi, yozib chiqishi bu aslo mumkin emas. Uning uchun biz bu yerda nima degan vaqtda Muhammed Aleyhisselamniki sifatigami, zotigami to'g'ri kelmaydi, ham Alloh taolo bergan vazifasiga ham to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun bu bo'xton chaplashni o'rniga Qur'oni Karimni yaxshi o'qishimiz lozim. Yana men shu jamiga olsam meni huzursiz qilgan bir narsa bor. U nima desa, mihrobning yanida mataraf Allohni yozdi, ataraf Muhammadni yozdi, ikki yil taraf o'xshash turdi. Buning o'zimi bir to'g'ri narsa emas. Yozsang Allohning ismini yozib qo'y. Uni ostiga Muhammad Aleyhisselamniki ismini yozsang ma'quldi. Bu biroz mantiqli. Lekin ikkisini o'xshash qilganing nima desa, u yerda bu ahli sunna va jamoaniki deydigan gapi nima degan vaqtda din degan nima desa Kitobulloh va sunnat Rasululloh deydi. Shu hikoya kitobining o'zini hamda o nima deydi-da, din deydi-da. Uning uchun bu ikkisini o'zini o'xshash chiqirdi. Bu yerda shirik bu. Ikkisini o'xshash o'rinda qo'yishning o'zi shirik. Yani. Shuning uchun bunday narsalarga diqqat qilishimiz lozim. Allah'ın kitabı biriklik, onun o'xshash başka bir kitap birilmagan. Yo'q. 6 kitap, 9 kitap. Unday narsa berilgan bo'lsa, Alloh taolo Qur'oni Karimda albatta degan bo'ladi, biz uningga berdik. O keyin bir chiqdi o'tirga, uning iymon keltirmasang bo'lmaydi deb deydi. Demakki bu yerda Muhammed Aleyhisselam o to'plangan rivoyatni ko'ydirib o'tamiz deylik, ular biz Fa'ahraqnaha bin-nar degan ash ibora va ash rivoyatda. Biz uni o'tqa sep ko'ydirib o'tdik deb o'tqa rivoyatni Imom Ahmadniki rivoyat kitobida misol. Payg'ambar alayhisalom zamonasida kitobdan Qur'oni Karimdan boshqa yozilgan narsani Payg'ambar alayhisalom ko'ydirib o'tishga buyurgan ekan, sahobalar shuni bir yerga davlab ko'ydirib o'tgan. Payg'ambar alayhisalom vafot bo'lgandan keyin Abu Bakrning zamonasida bir qatim o narsalar ancha-muncha yozilib qolgan vaqtda Abu Bakrning zamonasida ko'ydirgan, o zamonda 500 atrofida shunday bir narsa, bir rivoyat yig'ilganligini so'zlandi. Keyin Hazrat Umarning zamonasida hech qanday rivoyat yozish, rivoyat o'zi
to'qish ishlarini amaldan qoldirib, rivoyatchilarga qattiq o'zi nima qilib qattiq tadbir qo'llangan, jazo qo'llangan, hatto surgun qilgan Abu Hurayra degan odamning o'zini. Agar ikkinchi sen rivoyat to'qiydigan bo'lsang, shu beshingni yeryaptimi deb kaltahni ko'rsatgan, shunday bir nimalar bor. Demak, bu yerdagi narsa nima desa, shu sahobalarniki, payg'ambar alayhissalomning atrofidagi sahobalar hech birisi rivoyat yozishga yo'l qo'ymagan, payg'ambar alayhissalom yo'l qo'ymagan. Bu haqda shu rivoyatchilar biladi. La taktubu anni shay'an ghayral Qur'an faman katabaha falyamhu. Man kaziba alayya mutaammidan falyatabawwa maqadahu minan nar degan shu rivoyatni. Yana o'z Qur'ondan boshqa narsani hech qanday yozmanglar degan rivoyat endi. Kimki yozgan bo'lsa, uning o'zini yo'q qilsin degan gap endi. Shu buyruqni bergandan keyin u insonlar biz uni yezib ekanmiz deb payg'ambar alayhisalom qilishga kelgandan keyin payg'ambar alayhisalom buni ko'ydirib o'tang deb ko'ydirgizayotganligi shunday rivoyatlar bor. Demak, bu nimani bildirdi desa, payg'ambar alayhisalom zamonida Qur'ondan boshqa hech qanday bir narsa yozib qoldirilmagan. Abu Bakr, Umar, hatto Osman, Alidan tortib ashun zamonida hech qanday bir rivoyat yozib qoldirilmagan. Hattoki Muaviyning zamonida, hatto Umayya sulolasi 91 yil hukm surgan, 91 yil ichida hech qanday bir rivoyat yozib qoldirilmagan. Keyin Abbosiya sulolasi o'tirib chiqqandan keyin u zamonda undan keyin o'zi u rivoyatni yozish dolqini ko'tarilgan. Ya'ni 870-yillari vafot bo'lganki, u nima Imom Buxoriy, demakki shu tarixni surishti qilsak, bu Abbosiya sulolasiniki 100-yillariga to'g'ri keldi, misol. Shuning uchun bu yerda nima degan vaqtda bir odam bir gapni qilib qo'ygandan keyin 250-300 yil keyin o'sha odam mush gapni cho'qim qilgan deyish eng oddiy bir aqlga sig'amdi, misol. Atiganda dadimiz degan gapni kesh o'g'anda unutib qolamiz. Yoki 2 soat burun degan gapni aylan deb baxtis deyolmaymiz. O payg'ambar 250-300 yil burun bir gapni qilib ekanmish degan gapning o'zini qanday uni aynan bir odam degan oldu. Undan Qur'onning o'zimi rivoyat yo'li bilan kelgan deydi. Rivoyat yo'li bilan kelsa, Qur'oni Karimning qaysi bir surasini rivoyat qilgan bir raviy bor misol. Shu so'zlayotgan odamlar shunga javob berib baqsin. O'sha eng cho'ng mollalar shu ulamolar birligining mollalar hozir so'zlayotganlar Aşılar cevap verip baksın, Kur'an-ı Kerim'de bir tal ayetini rivayet kılan toğrulu Kur'an-ı Kerim'de bir ravinin eti var mı? Bunu da ma'lum oldu ki Peygamber Aleyhisselam'a düşken haman etrafında katipler yazgan, eğer etrafında katip olmasa Peygamber Aleyhisselam özü yazışını bildiğin adam. Onu Peygamber Aleyhisselam özü yazgan. Bundan neyse var. Şunun için bu yerde biz Kur'an-ı Kerim'de hiç kadar gumalındığın bir yeri yok. Yani çıkıp etsek, bizdeki dini alimlerimiz haqiqiy alim bo'lish kerak, hikoya o'qigan, hikoya cho'chakchi bo'lmaslik kerak, madda bo'lmaslik kerak yani. Emdelikki Kur'an'ın sırtından vahiy var dep, texninki Kur'an'a bo'lgan mutlak, yani vahiy, şu Allah'ın kitabı, şu degan ikkinchilar tug'an vaqtida Kur'an'ın sırtından vahiy var degandagi haq gumonlanda. Elbette. Peygamber Aleyhisselam, Muhammed Aleyhisselam şu vahiyni hamısı yetkizmepti ekan. Sırtımı qağalları var ekan toq. Onu Buxari akimiz, Buxari reziyallahu anhumuz şunun bilan onu tamamlapti ekan. Umi yetmey Muslim chiqibdi ekan, Tirmizi chiqibdi ekan. Bu Davud bular chiqibdi ekan deb oxirichi yedigizmash biyak apirdigan gapda oxirichi. Nima deganligini uqolmaydigan darajaga apiradigan ekanda. Shu o'tgandan bir qatim deb o'tdik-ku. Shu bu dinni bilib o'qib bilib bo'lish u necha 30-40 yil ketmaydi. Agar o'zi uni usul bo'yicha o'rgatgan odam bo'lsa, shu arabcha bilgan odamga 3 yil ichida eng yuqori bo'lsa, bo'lmasa 2 yilning ichida tamoman hammani o'rgatib bo'ldi. Uni bir boshqa chiqolmaslikning sababi nima degan vaqtda chiqolmaydigan qilib etgan uning o'zini. 5 yo'q, oyig'i yo'q qilib etgan. Unda bo'lgandan keyin qayerdan tutib, qayerdan boshqa chiqilganini bilmaydi. Shu 30-40 yil yurgan odamlar, ilmning oqisi yurgan odamlar eng oxirida boshqa chiqolmaydi. Bir narsa ustida bir javobni ber desa, birisiga bir yerda vojib deyotgan, bir yerda mustahab deyotgan, bir yerda farz deyotgan, bir yerda odat deyotgan, bir yerda o'zi
sünnet deyotgan aşnınga o'xshash o'zi nur bo'lgan narsa bo'lganda ekan, bu yerda o'zi bu Hı. xos javob berishni bilmaydi. Uningdan keyin o'zi Kitap o'zini qarab kallasi qayib bakaydı. ketganiga hamma odamni kallasini qaydirgan gap ayndaq. Shuning uchun bu yerda kallamizni qaydurmaydigan bir tala javob bilan qanoat qilib javobning o'zini bera oladigan kitob qilib eslashimiz lozim. Buningda boshqa narsaniki Hı. bizga zaten keragi yo'q. Kitap qarab bakay deydi. Böyle cevap vermeye kalsa kitap qarab bakay deydi. Bu qaraydigan kitabi Allah'ın kitabından başka kitaptan hemisi qaraydı. Shu. Acayip derecede. Bu da hem tamam. Allah razı olsun. Ben şundan bir yakın geldim hem de. Allah Subhanahu Teala Muhammed Aleyhisselam'la Nebi Resul el çıkıp tayinlep Kur'an-ı Kerim'le ibaret bir kitaptı bəydi. Muhammed Aleyhisselam Nebilerine tügençisi olap o ketdi. Da mı? Ölep kettirmiş. Bir yerde kıp kalgan hatta Muhammed Aleyhisselam'ın bu sorakı tatılgan onunki ergeç küçüleri ben Müslüman deyilgan çok. Şulanımı sorakı tatılgan mıyda bir kitap size geldi mi? Mıyda bir elçi üretken toq deb so'roq qilgan kitap faqat Allohning birdan bir kitobi bo'lgan Qur'oni Karim. Ekan bundan keyin inson merkezlik emas, kitap yani Allohning prinsiplari bo'lgan Qur'on vahiy merkezlik yaşaydı emas. Bu haqlar Yevropa boshqa yerdagi nimishga tarafga ketilgan desa farqimiz shu. Biz kishi odamni merkez qilib turadilar odam. Ama G'arbliklar, Yaponlar nimini ölçem qiladilar desa odamni emas, prinsipni ölçem qilib, prinsipga esinib chiqmaydilar. Meyli o boshqa prinsip bo'lsin. Şuna bu jihatda bizning farqimiz bor ekan, bunga qattiq diqqat qilishimiz kerak ekan. Biz shu deganga o'xshash bir odam so'zlagan bo'lsa, masalan, biz so'zlayapmiz hozirgi vaqtda biz bu nurg'ulg'an kam bir o'zi to'liq bir narsa so'zlayolmayotgan bo'lishimiz mumkin, bir nurg'u yer kamchilik bo'lishi mumkin, yoki ba'zi yer xatolik bo'lishi mumkin deymiz. Mushuning o'zida izlanib, ya'ni bizdanmi o'zi yaxshi mushuning o'zini tushuntirgan ya bo'lsa, uni tushunib texmbek mukammal o'zi o'rgansang texmbek yaxshi bo'ladi. Chunki bir odamni ustoz qilib olib, andaki ustozniki o'ngdisimi, ta'tirdisimi hamma gapining o'zi to'g'ri, mundaq o'zi his qilinish yoki undaq e'tirof qilinish bu xato bir narsa bo'ldi. Shuning uchun kimniki gapi to'g'ri bo'lsa, to'g'rining o'zini yana o'zimiznikiga, o'zimizning ko'nglida bir narsa bor, ashuni to'g'ri kes, to'g'ri deb e'tirof qilish emas. U ilmga, mantiqqa, amaliyotga uyg'un holatda mundaq bo'lsa, o narsa ham Qur'oni Karimdagi oyatiga uyg'un bo'lsa, u vaqtda o narsaning to'g'ri ekanligini e'tirof qilishimiz, bundaq narsani o'rganishimiz nihoyatda muhim. Qanday ustozni o'rgansak, bo'laverdi. Shuning uchun halqi boy deganga o'xshash bizniki ba'zi bir xatoligimiz yoki kamchiligimiz bo'lgan bo'lsa, buni shu bizniki shu neminiki videoning ostiga chiroyliqcha odamdek uning o'zini yezib qoldirib qo'ysanglar, kamiyatni o'z to'liqlaymiz, xatosiz tuzitimiz degandek, ya'ni. Xo'sh, bu yerda to'xtamdik endi. Şuna qildi hozir bir saat, 2,5 saat bo'lay debdi. Ahmad efendimninki boshqa gap so'zlari bo'lsa alayli. Bayatınyaga bir qancha savol qochirdik. Ustoz bir shiqqatim takrorladi. Ham shu an'anaviy tushunchadagi dinchi birodarlarimizmi davomli shuni ta'kidlayotgan narsasi Peygamber Aleyhisselam özününki nefsi bilen sözlemegenligi üçün onun sözlegenleri Allah tarafından kelgen buludu degenini asas kılıp durup Kur'an'da asası bulmusu mu? Kur'an'da yazılmagan bolsu mu? Menbesini başka yerden tefkik eden sözlerini Peygamber Aleyhisselam nispet verilgen sözlerini Allah tarafından peygamberle alaydı verilgen degen düşüncede muamele kılıp çünkü şu an düşünüp Muşunun gamda nemi bilen biz bir kanaat cevap verilen cevabımız biz hazır kadar Kur'an menbelik bolsun degen Kur'an menbelik dinning menbesi Kur'an buludu Allah'ın kitabı buludu degen sözgü unumagan avalasıda nemi bilen kanaat kıla alışımız mümkün yana.
Kur'an'ı öğrense kanaat kılay cevap tapması başka şey yok. Ya mesela şu Kur'an'ı Allah'ın kitabını Allah'ın dininin menbesidir degan fikir ideologiya ustida qurildi-ku hozir masalan shu bizni Allah'ın dini degan bunda bo'lishi kerak degan tushunchani mangduq. Şu birodarlar an'anadagi tushunchaliklar ya Kur'an yetmaydi, hadis mi bo'ladi degan narsa kallasiga kirilishida o Peygamber Aleyhisselam so'zlagan chog'da o'zining nafsi bilan so'zlamaydigan zot bo'lganligi uchun uning so'zlaganlari Qur'onda bo'lmagan bo'lsa-mu, bu boshqa bir yo'l bilan kelgan degan qanoat bilan uning vahiy nomida bu yerdagi narsa nima degan vaqtda payg'ambar so'zlagan, ya'ni payg'ambarning og'zidan chiqqan vahiyning hammasi Qur'oni Karimdan iborat. Boshqa sirt qilib qolgani yo'q yoki qo'shilib qolgani yo'q. Yani bütün 23 yıl jarayonida Peygamber Aleyhisselam tushgan vahiy faqat Qur'ondan iborat. Uningdan boshqa o sirt qilib qolgani bor yoki qo'shib olgani bor desa, o odam o'zi xatolashgan bo'ldi. O iftira, ya'ni Allohning diniga va payg'ambarga iftira, ya'ni yolg'onni to'qigan bo'ldi. Tuhmat yapılgan bo'ldi. Shuning uchun bu yerda narsa nima desa, Qur'onning sirtida hech qanday vahiy yo'q. Ya'ni o yer vahiy bor deyishi rivoyatni vahiyga aylantirib din qilish uchun qilgan narsa. Agar u vahiy bo'lsa, payg'ambar nima uchun u vahiyni o'zini yozma deydi? Agar u vahiy bo'lsa, payg'ambar nima uchun yozma deydi o'zini? La taktubu anni shay'an g'ayral Qur'on deb nima deydi? Yani bu yerda agar shunday bo'lgan taqdirda Qur'ondan boshqami vahiy bor degan bo'ladi vaqtida. Qur'ondan boshqa yana vahiy bor. Onu öz keyingi vaqtda o'tirib chiqdi, uningga ishonmasanglar kafir bo'lib ketdi degan bo'ladi. Ya'ni o'zi payg'ambar alayhissalom payg'ambar alayhissalom kelgan mush Qur'onning o'zida mushnodan boshqa narsaga ishonish orqali inson musulmon bo'lolmaydiganligi, to'g'ri yo'l topqili bo'lmaydiganligi. Buningga bir narsani qo'shib olgan, qo'li bilan yezib, mush Allohning dargohidan degan odamning holiniki nihoyat eg'ir bo'ldiganligi haqida Qur'oni Karimda uningga ogohlantirish berganda, bu nimani bildirib tursa, din namida qo'ling bilan yezib olib, o'z payg'ambarga chaplab yoki sahobaga chaplab yozgan narsa u din bo'lolmaydi, aslo o'z vahiy bo'lolmaydi u narsa. Vahiy emas. Vahiy faqatla shu Qur'onni tugagan vaqtda al-yawma akmaltu lakum dinakum degan oyat bilan tugaydi-ku. Men bugun tamoman mukammal qildim, to'liq holatda o'zi tamomladim degan va atmamtu alaykum ne'mati degan o'zi tamomladim men ne'matim degan gap. Degan nima degan bo'lsa, Qur'onni men tamomladim, buningdan boshqa Qur'on yo'q, ya'ni din nima qilay? Vahiy yo'q degan gap endi. Vahiy to'xtadi degan gap. Payg'ambar alayhisalom shu oyat tushgandan keyin 5-6 oy atrofida yashagan degan shunaqa gaplar bor. 5-6 oy yashagan vaqtida payg'ambar alayhisalomniki faqat rasululloh vazifasi qilib qolgan. Nabiylik vazifasi oyat to'xtagandan keyin nabiylik vazifasi tugadi degan gap. Tamam. Shuning uchun bu odamlar devatimiz-ku. U Allohga iftira yolg'on gapni bo'xton chaplashdan qo'rqmagan insonlar bizga qarshi bo'xton chaplayapti hozir. Shu bo'xton bo'lishda gumonga tayinish, taxmin, gumonga tayinish asosan funksiyasi shuda, dalil yo'q, gumon taxmin qiladi-da. Aşınınğa adetlengenlik üçün real dünyadan başkalarga tonpişişte aşkıl uslupka tilip gitkenimde. Bizim ilgili şunda kıydık. Şu hazırkı bizim ayıplarken dostlarga okşaşıydık. Allah'ın rahmetiyle hakikatini taptık dep hazırkı yolda kitabatımız. Dostlarıma tavsiye kıldığımız aşı. Müjden okşaş çilengüç. Aqlni bog'laydigan fikrni bunda manasib joyga kelib charchab ketib bo'ldilar deb qo'yib ketadigan shaklda emas, samimiyat bilan changroq o'tirib, oxirgi chiqadigan bir shaklda tafakkur qilgan vaqtida hozirgidek bunday ziddiyatlik uchqashtirib kelayotgan nimalarni yeshalar ekan. To'g'ri. Uning uchun biroz shu himmat, mustaqil iroda, tirishchilik qatorliqlar lozim. Ben başka savollarni jutyaptim çünkü o'tib ketdi. Yana takrorlasak uzrab ketadi. Yana oldimizda nurg'un fursatlar bo'ladi albatta. Bugun shu Alloh, Qur'on va Rasul haqidagi tushunchalarni bir qator xulosalagan bo'ldik. Alloh razı olsun. Mening so'zim tugadi.
Kalan 2 minuta. O keler qatımga nimeni men mayda Yaxşı bir Qur'oni tema Karim'de taplapta buldu. Qur'oni Karim'de peygamberning sunnati degan bir narsa bo'lmaganligi uchun buni peygamberning sunnati deb biz e'lon qilib chiqarmaymiz. Chunki o Qur'onda yo'q bu. Biz Qur'oni Karim'de usvat hasana degan ibora bor. Onun uchun peygamberler qandoq ulgu bo'ladi bizga. Buni ulgu bo'lish tarbiy qasi. Bu sohada to'xtalamiz. Men mana hozir yezmaslik evatib qo'yma. Shu e'lon qilib mushtaq chiqarsak bo'ldi. Okay. Muhtahada hozir bizning oldimizda insonlar tushuntirgan odam bo'lsa tushundirsin. Bizmi anglab, undan o'rganadigan narsamiz bo'lsa o'rganimizmi uni bilmaymiz yana. Biz öyle cedellleşmeyi Kur'an bel cedellleşsin o adamda. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Meyli davası Allah razı olsun demmenlerden. Kur'an bilen cedellleşsinin gepini tatip edip lamine suistimal kılmasın. Ama Allah'dan korkmasa hakikaten iş koldan kilidi. Allah'ın özgü amanet. İnşallah kilerli saatlik deriste biz Peygamber Aleyhisselam'dan yani elçidin, Resulullah'dan kandak ölge alıdığalığımız doğruluk yeni bir Kur'an'dan nezer programımızda yeni bir köznekli açımız. Biz şu dersi kütümüz kanalda vas kırındaşlar. Şu dersi görüşeyle Allah'ın özgü amanet olunla teyarlıklarını yakıştırılma. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.